prediction qilishinglar ballinglarni anchaga ko'taradi, chunki siz javobni kutib turasiz nima kelishini. Qanaqa javob kelishi kerakligini bilasiz-da. Sizda 1 soat vaqt bor deb emas, 50 minut vaqt bor deb ishlash kerak. Imtihonga yaqin, misol uchun imtihonga 1 oy vaqt qolganda. High level degan so'zni misol uchun yig'ib qo'ysangiz, shunchaki yoki list qilsangiz, qaysi kontekstda ishlashini o'rganmasangiz, bunda o'sha hakkaga o'xshab qolasiz. Ya'ni 4 da adashmasam, men o'zimning oxirgi imtihonimda 3 ta savol javobini oldindan topganman. Shunchaki bu o'sha past experience ga asoslangan bo'ladi. Ya'ni oldingi imtihonda qanday bo'lgan yoki bo'lmasa oldingi testlarda nima kelganligiga qarab predict qilish bo'ladi. Ya'ni javoblarni taxmin qilasiz. Ana sizda your levels bo'layotgan bo'lsa, hozirgi levels bo'layotgan bo'lsa, siz mana bu narsani mashq qilib turib oshmaysizda, next levelga chiqish uchun, mana bu yo'ldagi next levelga o'tish uchun siz mana bu yo'ldagi mashq qilishingiz kerak. Keyingisida you know what you don't know bo'ladi. Ya'ni siz bildingiz endi nimani bilmasligingizni. Va reading ishlayotganingizda ham o'zingizga o'zingiz isbotlang. Masalan, men bu bunga teng bo'lgancha o'sha javob beryapman. Isbotingiz yo'qmi? Tavakkal qo'ymang javobni. Doskaga yozaman. Qaysi levelda qanday o'sha ham comprehension uchun, ya'ni tushunishni oshirish uchun, ham test uchun qanaqa kitoblardan foydalansa bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli o'quvchilar. Bugun Everest Yunusobod manzilimizda men Mockda host bo'lib beraman, ya'ni Mock examda mezbon o'qituvchi sifatida sizga imtihon jarayonida qanday yo'l tutish kerak, tayyorgarlik jarayonida qanday yo'l tutish kerak, o'shalar haqida qo'limdan kelgancha o'zimdagi bor bilimlarni ulashishga harakat qilaman. Birinchi demak, o'sha outline network qanaqa plan bo'ladi? Birinchi boshda o'zi doimiy Mockdagidan sal boshqacharoq bo'ladi bu yoqda. Har bitta section uchun, masalan, listening boshlanayotgan bo'lsa, listeningdan oldin, reading bo'layotgan bo'lsa, readingdan oldin, writing bo'layotgan bo'lsa, writingdan oldin ozroq tip beraman. Ya'ni qanday yo'l tutish kerakligini, nima qilishingiz kerakligini, masalan, listeningda eshitayotganda nima qilish kerak, listening audioni eshitishdan oldin nima qilish kerak, o'sha haqida ma'lumot beraman va oxirida, ya'ni oxirida deganim o'sha mock examni tugatib bo'lganimizdan keyin to'liq o'sha sectionlar bo'yicha, listening bo'yicha ham, reading bo'yicha ham, writing bo'yicha ham tahlillarni qilamiz. Undan keyin savol javoblarga o'tamiz. Savol javoblar demak uchun hammaga stiker tarqatilgan, partiyalarda bo'lishi kerak. Yangi kelib qo'shilganlar ham o'sha o'zingizlarni qiziqtirgan savolinglarni mana bunaqa title bilan, misol uchun reading bo'yicha savolingiz bo'lsa, savol yozasiz, ism familiyangizni yozib qo'ysangiz, keyin uni o'sha mock jarayonida yig'ib olamiz biz o'zimiz. Chiroyli qanday bo'layotganligi. Demak, bizda outline. Demak, bu planimiz birinchi what to do before the test day and the exam itself, ya'ni imtihondan oldin o'zi nima qilish kerakligini gaplashamiz. Undan keyin what to do during the listening test, before the listening test, after the listening test, and how to find answers before listening to the audio, ya'ni audioni eshitishdan oldin qanaqa javob topamiz. Multiple choice'da listeningdan oldin bo'layotgan joylar bor. Multiple choice'da tricks and traps'dan qanaqa ehtiyot bo'lishimiz kerak, keyin readingda qaysi savol turini birinchi ishlash kerak, qaysi passive birinchi ishlashimiz kerak. Analysis, keyin tahlillari, writingda keyin 6 ballik, 7 ballik, 8 ballik, 9 ballik o'sha yozishni farqlari, qanaqa yozish kerakligi va keyin Q&A session o'tamiz, ya'ni question and answer session o'tamiz. Hozir before the test haqida ozak aytaman, bu yerda slayd yo'q. Imtihon kunidan oldin endi hamma biladi, bir kun oldin no exam, no IELTS day bo'ladi. Ya'ni IELTSni unutasiz. Lekin agar kimdir xohlasa o'zi o'sha imtihongacha o'rgangan bilimlarni takrorlash mumkin. Lekin bu intensive study bo'lishi kerak emas. Ya'ni masalan imtihon tayyorlanayotgan paytimizda 4 soat, 5 soatlab yangi narsa o'rganamiz, so'zlar yodlaymiz, to'g'ri? Bunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak emas. Shunchaki light revision bo'lishi kerak. Yengilgina takrorlash bo'lishi mumkin. Masalan, men o'zim imtihon oldin afzal ko'raman, writingdagi savol turlarini bir martadan qayta ko'rib chiqishdi. Ya'ni o'sha paytgacha bo'lganlarini, yangisi kerak emas. Bu daftarga yozganingiz ko'rinishda bo'lishi mumkin, prezentatsiya ko'rinishda bo'lishi mumkin, farqi yo'q. O'sha hamma savol turlarini bir martadan ko'rib chiqish demak zarar qilmaydi agar xohlasangiz. Endi imtihonda o'zini boshlanishidan oldin iloji boricha o'sha qayoqda bo'lishini, nima bo'lishini aniq biling. Imtihoningizga o'zini vaqtida boring, o'sha kerakli hujjatlaringiz bilan birga borishingiz kerak. Buni hamma biladi. Chunki ortiqcha pressure hech kimga kerak emas-da. Ya'ni pasport olib ketib, uyga qaytib yoki bo'lmasa boshqa venuega borib qo'yib, location boshqa bo'lib qolib, yana boshqa joyga ko'chishingiz muammoli vaziyat. Shunaqa holatlar bo'lgan o'quvchilar bilan. Masalan, o'quvchilarda va o'zimda o'quvchida bo'lgan bitta holat. Imtihonni boshqa manzilga borib qo'ygan. Tezda o'sha ulgurgan, hal qalay keyingi o'sha boshqa joyga borishga, lekin o'tkazib qo'ysangiz imtihondan ham demak, imtihonda o'zini ham o'tkazib qo'yishga to'g'ri kelishi mumkin. Ana endi imtihon boshlanishidan oldin nima qilish kerak? Endi hayajon bo'ladi hammada. Har qanday levelda hayajon bo'ladi baribir. Men o'zim ham hayajonlanaman. Birinchi navbatda o'sha hayajonni bosib olish uchun miyani uyg'ota olish kerak-da. Warm up qilishingiz kerak. Qanday warm up qilaman? Listeningda. Chunki birinchi o'sha imtihonda listening, keyin reading, keyin writing bo'ladi-ku bizda, to'g'rimi? O'shanda listening uchun warm up qanday ko'rinishda bo'lish kerak? Listeningda men o'zim eng oson spelling names or spelling numbers eshitaman imtihonga kirishimdan oldin.
Chunki miyani o'sha switch qilish uchun, uyg'onish uchun inglizcha demak muhitga o'tish uchun 5 minutcha vaqt kerak-da. O'sha 5 minutcha vaqt yoki bitta oddiy section 1 ishlash mumkin. U yangi section 1 emas, eski o'z ishlagan, hamma javoblarni biladigan. Tushunsiz qarab o'tganlik. Yokida sizda masalan oldindan o'zingiz qiziqib eshitib yuradigan audiolar bo'layotgan bo'lsa, podcastlar bo'layotgan bo'lsa, o'shani ham eshitib kirishingiz mumkin. Ba'zi shunaqa qilamiz. Ba'zi vaqtlarda o'zim juda ham yaxshi biladigan, ichidagi hamma narsasini tushunadigan podcastimni tezlashtirib ham eshitaman. O'shanaqa vaziyatlar demak listeningdagi pressureni o'tkazib qo'yishlarni oldini olishga yordam beradi bu. Tushunali? Yoki bo'lmasa o'sha oddiygina YouTube'ga yozasiz, spelling names or spelling numbers deb shunchaki title yozsangiz, savol yozayotgan bo'lsangiz, videolar chiqadi, o'sha bo'yicha shunchaki eshiting. Raqamlarni aytayotganda qanday chiqayotganligiga kiradi. Tushunali? Bu listeningda savollarni o'tkazib qo'yishni demak oldini oladi. Va misol uchun men Mockda ham o'zi bolaga shunaqa tavsiya qilaman. Mockga kirishni boshlaganda o'quvchilarim masalan farqini aytishgan. Masalan, aytganman, o'sha kirishdan oldin BBC Inquiry yozishadi. O'sha yozgan BBC Inquirylarni eshitib keyin kirishadi. Masalan, hech narsani warm up qilmasdan kirgan paytda 6:30-7 topayotgan bola warm up qilib, ya'ni o'sha qulog'ini moslashtirib kirgan paytda 7:30, 8 gacha topgan. Ya'ni oradagi farq yarim ball, 1 ball bo'ladi-da. Chunki hayajon tufayli ham yoki bo'lmasa hali muhitga moslashmagan tufayli ham savolni o'tkazib qo'yish ehtimolingiz bor. Faqat listening uchun warm up yetarli bo'ladi. Chunki o'zi ingliz tili muhitga kirib olgan bo'lasiz, listening tugaganda reading uchun, writing uchun shart emas. Tushunali qana bo'ladi kerak. Endi hayajon bo'lganda biladi, hamma nafas olish qiyinlashadi, boshqa bo'ladi. Neuroscience bo'yicha ham ozroq nima o'qiganman, eshitganman. Nafasni mashq qilish kerak. Misol uchun nimadir holat bo'lganda kulgili qilib aytishadi, chuqur nafas ol deymiz-ku. U chuqur nafas olish o'sha miyani shunchaki tinchlantirish uchun, anxietyni yo'qotish uchun bo'ladi. Qanday bo'ladi unda ham? Misol uchun burundan 2 marta nafas olasiz, tez, keyin og'izdan sekin chiqarasiz. Bunday ko'rishda. O'shunday ko'rishda bo'lish kerak. Tushunali? Buni bir 3 minut, 4 minut mashq qilib turib, yuzingizni yuvib kirsangiz, miya uyg'ongan bo'ladi, fresh bo'ladi. Keyin imtihonda o'sha fokus yo'qolib qolishi yoki bo'lmasa uxlab qoldim deyishlar bo'lmaydi. Tushunali? Listeningda demak uzunman imtihonda oldin qiladigan narsalar. Ana endi listening test, hozir listeningdan boshlaymiz. Listening testda nima qilishimiz kerak? O'zimman listening uchun kerak bo'ladigan 5 ta success, o'sha 5 keys to success bor. Birinchi vocabulary, keyin preparation time, synonym language, pacing and strong start. Vocabulary hamma biladi. Agar lug'atni yaxshi bilmasangiz, sinonimlarni yaxshi bilmasangiz, baribir ham javoblar topolmaysiz. Chunki har doim javoblar synonym language deb beriladi. Aynan o'zim berayotgan holatlar juda ham kamdan kam holatda bo'ladi. Endi ikkinchisi preparation time va eng muhimi. Masalan, listeningda o'zi javobni topishingiz bitta mahorat bo'lsa, listeningda audioni eshitishdan oldin ham javob topsangiz bo'ladi. Audio eshitilishidan oldin ham javob topsa bo'ladi. Section 1da shunday. Masalan, section 4da adashmasam, men o'zim oxirgi imtihonimda 3 ta savol javobini oldindan topganman. Shunchaki bu o'sha past experience ga asoslangan bo'ladi. Ya'ni oldingi imtihonda qanday bo'lgan yoki bo'lmasa oldingi testlarda nima kelganligiga qarab predict qilish bo'ladi. Ya'ni javoblarni taxmin qilasiz. Grammatical prediction bo'lish kerak, o'sha noun, adjective, adverb nima qo'yish kerakligini bilish kerak va logical prediction ham bo'lish kerak. Masalan, tasavvur qiling, sizda kitchen deb turibdi. Kitchenda turibdi, savolda nimadir-da? Ya'ni a new nimadir yoki bo'lmasa, yangi nimadir bo'lish kerak. Endi o'sha joyda singular nounligini bilasiz buni. Birlikda yod kelishini bilasiz va oshxonaga taalluqli bo'lgan nimadir o'ylab ko'rsiz. Fridge bo'lishi mumkin, dishwasher bo'lishi mumkin. Chaqsa qana bo'layotganligi. Bu prediction qilishinglar balilarni anchaga ko'taradi, chunki siz javobni kutib turasiz nima kelishini. Qanaqa javob kelish kerakligini bilasiz-da. Agar siz o'shani kutmasangiz, tuyaqushni kallasini qumga tiqib olishni bilasizlarmi? Tuyaqushlar nimadandir qo'rqsa, kallasini qumga tiqib oladi-da. Keyin kallasini chiqarguncha vaqt o'tib qoladi. Xuddiki o'sha preparation time'dan foydalanmagan bolani o'quvchini shunaqa tasvirlayman-da men. Siz kallangizni qumga tiqib turibsiz, audio javob kelayotgan paytda o'tkazib qo'yish ehtimoli katta bo'ladi. Siz kallangizni ko'tarib tursangiz qumdan, ya'ni predict qilib tursangiz nima kelayotganligini javob topish osonroq bo'ladi. 4 ta 5 tagacha savolning javobini ham masalan topish mumkin section 1da audioni eshitishdan oldin, o'sha prediction qilib. Buni demak tahlil yaxshilaydi. Birinchi navbatda o'sha ishlangan tekstni hammasini tahlil qilish kerak, keyin collocationlarni yaxshi bilish kerak. Ya'ni collocation degani so'zlari birga kelishi. Demak, pacing, synonym language o'sha sinonimlardan foydalanishi, pacing audio bilan birga ketib, savol qilib berilmaganlarga ham qarab turish kerak, o'sha joyini aytishini va strong start. Iloji boricha misol uchun 7+ karat qo'yayotgan o'quvchi section 1 bilan section 2 da maksimal ball olish kerak. 9 ta 10 ta. Ya'ni agar siz 9 ta 10 ta turib, tasavvur qiling, 9 ta section 1 dan, section 2 dan topsiz 18 ta bo'ladi, kamida 5,5 ballni o'zini shu yoqda o'zida oldingiz. Tushunamsiz? 18 ta 5,5 bo'ladi listeningda. Va keyingi sectionlar, qiyinroq sectionlarda masalan yaxshiroq ball topib, overall demak 30+ yoki 7+ ga o'tishingiz mumkin. Bo'lmasa qiyin. Section 1 da masalan siz 4 ta, section 2 dan 5 ta topganingizda 9 ta bo'ladi. Masalan, section 1, section 2 da 5,5 bo'lmagan holatingizda overall keyinroq sectionlardan 30+, ya'ni 30+ demak kutmasangiz ham bo'ladi.
Tushunali? Section based qilib ishlashni tavsiya qilaman shuning uchun ham. Endi bu yerda before listening 25-30 sekund vaqt davomida ham instructionni o'qiysiz. Keywordlarni underline qilasiz va predict qilasiz. Mana shu joy muhim. Eng muhim joyi shu. O'sha joyda word, letter, number, name, place, date, noun, verb, adjective nima ko'rinishda kelishini oldindan bilishingiz kerak. Bo'lmasa, demak javobni o'sha tuyoqishga o'xshab o'tkazib qo'yish ehtimolinglar bor. Va decide what you're listening for. Is it specific information or main idea or speaker's attitude or something else? Ya'ni detal qidirish kerakmi yoki umumiy ma'nosini topish kerakmi o'sha joyda savol turiga qarab bo'ladi bu odatda. Tushunali? Bu prezentatsiyani keyin Mockdan keyin masterklassni share qilaman. Yana o'zingiz chuqur ko'rish mumkin. Endi eshitayotgan paytingizda ehtiyot bo'lasiz. Javoblarni o'tkazib qo'ymaslik uchun demak o'sha keywordlarni o'zini eshitishga harakat qilasiz. Bular numbers, agar names bo'layotgan bo'lsa o'zi keladi. Agar number, name yoki bo'lmasa o'sha easy keywordlar bo'layotgan bo'lsa, ular sinonim ko'rinishda keladi. Ular uchun demak eshitib turing, diqqat qilib eshitish kerak bo'lar ekan. Va demak, birdaniga javoblarni yozish kerakligini biladi hamma. Question bookletga keyin javoblar ko'chirish uchun vaqt bo'ladi. Spellingni misol uchun boshda o'ylamasangiz ham bo'ladi. Ya'ni spellingni keyinchalik answer sheetga ko'chirayotgan paytingizda to'g'rilab yozib olsangiz ham demak mumkin. Va bitta savolga qolib ketmaslik kerak. Bitta savolga qolib ketmaslik kerak degani qanday? Masalan, ba'zida bo'ladi, savolni o'tkazib qo'ygandan keyin o'quvchilar o'sha yerda stuck bo'lib qoladi-da, ya'ni qolib ketadi. Javobni o'tkazib qo'ygani uchun panik bo'ladi. Meni eng birinchi imtihonimda shu vaziyat bo'lgan o'zimda. Section 1 da bitta date o'tkazib qo'ygan hisobiga o'sha 3 ta 4 ta savol unizdan ham o'tib ketib qolgan. Oral barga baribir ta'sir qilgan. 5 ham chiqqan. Birinchi oral imtihon topshirgan paytda listening ham 5 ham chiqqan, oral ham 5 ham chiqqan. Chiroyli qana bo'layotganlik. O'shandan keyin o'sha past experience o'sha xatoni qilmaydigan bo'lgan. Ya'ni savol o'tkazib qo'ysam, bo'lmasa keyingisiga fokus qarataveraman. Xo'p, masalan, men bundan bitta misol ko'rsatib beraman, keyin listening boshlanadi. Masalan, sizga tasavvur qiling, mana shu form completion keldi. Mana shu form completionda predict qilib ko'rsak, masalan, birinchi savol, ikkinchi savol, uchinchi savol, to'rtinchi savolda to'rtalasidan kamida bittasiga javobni oldindan topsa bo'ladi. Taxmin qilsa bo'ladi, aniqroq taxmin qilsa bo'ladi. Masalan, birga type of work, ikkida work in the another branch, uchta demak next to the something and pay another an hour. To'rtta demak number kelishini bilasiz, pul keladi, qanchadir miqdor aytadi. Ikkidachi another branch, name, spelling kutamiz agar bemashhur emas ism bo'lsa, ya'ni common name bo'lmasa, spell qilamiz. Apple Street yoki bo'lmasa another branch, o'sha matoqli otlari masalan mashhur bo'lmasa, spell qiladi, bo'lmasa spell qilmasdan aytish mumkin. Ana endi type of work bizga kelyapti, ish turi. Mana shu ish turini masalan audio eshitmasdan o'ylab ko'rsangiz bo'ladi, o'zingiz taxmin qilib ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, qarang, number of hours per week 12 hours deyapti. Demak, haftasiga 12 soat bo'layotgan bo'lsa, kuniga necha soatdan to'g'ri keladi? 6 kun ishlasam 2 soatdan to'g'ri keladi. 2 soatdan kelayotgan type of work bizda part time yoki half time bo'ladi. Javob katta ehtimollik bilan. Tushunarli bo'layotganligini? Ya'ni yonda kelgan so'zlar yoki o'sha savolni o'ziga qarab taxmin qilsanglar, javobni topishinglar listeningda osonroq bo'ladi. Har doim predict qiling. O'sha 20-30 sekund vaqtdan foydalaning, yaxshilab foydalaning. Tushunarli? Va agar vaqt qolib ketsa, xayol surmasdan keyingi sectionda ham, masalan, 2-sectionda, 3-sectiondagi berilayotgan, o'sha partdagi berilayotgan savollarni o'qib, demak, savollarni tushuntirishga harakat qilsangiz bo'ladi. Sevimli o'quv markazingiz EVERESTga yil brendi 2022 tanlovida ovoz bering. Video ostidagi havola orqali o'tib, uz brend Telegram botiga start bosing. O'zingiz uchun qulay tilni tanlang va men roziman tugmasiga bosing. Ovoz haqiqiy bo'lishi uchun bot sizdan telefon raqamingizni so'raydi va raqamni jo'natganingizdan keyin marketing nomi ostida sizga SMS yuboradi. 4 ta raqamli kodni botga kiritib, siz to'liq ro'yxatdan o'tasiz. Ovoz berish tugmasi orqali saytga kirib, ta'lim yo'nalishiga o'ting. Everest yozuvini tanlab, ovoz berish tugmasiga bosing. G'alabamiz uchun hissa qo'shganingizdan minnatdormiz. Listening testimiz tugadi. Ana endi reading qismiga o'tamiz. Reading qismida ham o'sha ishlashni boshlashdan oldin tip aytmoqchiman. Qayta aytgan bilan baribir ham o'quvchilar o'sha xatoni takrorlaydi. Birinchisi o'sha misol uchun savol kelganda reading passage 3 ta passage kelayotgan bo'lsa, endi hammasi o'zi qiyinlik darajasi passage 1 dan 2 ga, keyin 3 ga o'tganda qiyinlashib boradi o'zi odatda, lekin ba'zida masalan o'sha o'quvchiga nisbatan birinchi passageda qiyinroq savol turi kelib qolishi mumkin yoki bo'lmasa ikkinchi passage qiyinroq bo'lib qolishi mumkin uchinchi passagdan. O'sha vaziyatlarda nima qilish kerak? O'zman timingni yaxshi olish kerak. Time management juda ham muhim. Readingda masalan 3 ta skill tekshiriladi. 3 ta skillga ajrataman men o'zim o'rgatganimdan. Masalan, qanday? Masalan, birinchisi umumiy comprehension, tushunish yaxshi bo'lishi kerak birinchi navbatda. Keyin test taking skills. Test taking skills degani qanday? O'sha savol turlari bo'yicha strategiyasi. Qaysi savol turida qanday strategiyada ishlash kerak? Misol uchun ketma-ketligi qaysida order bor, qaysilarida order yo'q, qaysi biri o'rnalmashib qolish ehtimoli yo'q, ya'ni mostly in order, uch xil ko'rinishda bo'ladi.
O'shalar. Va timing uchunchisi time management bo'ladi. Time management uchun o'zi speed reading bo'lishi kerak. Speed readingni mashq qilish tavsiya qilaman hammaga. Speed reading degani tez o'qish. Endi tez o'qiganda ham shunchaki tez o'qish emas. Masalan, 1 minutda 400 ta, 500 ta so'z o'qisa bo'ladi. O'sha 400 ta 500 ta so'z o'qiganingizda 80-90% tushunsangiz bo'ladi. Mashq qilish kerak faqat buni. Speed reading deb qidirsanglar, o'sha Telegram kanalimizda ham bor. O'sha videosi chiqarib, uni bir 5-6 marta kamida mashq qilish kerak. Ya'ni qayta o'qiganingizdan keyin ba'zida masalan qaysidir joyini tushunmay qolishingiz mumkin, lekin o'qish kerak. O'sha narsa speed reading bo'lish uchun, ya'ni tezligingiz oshishi uchun. Tushunishingizdan shu bilan birga oshib ketaveradi. Chiqqan so'zni odab ketaverganingizda. Va keyingi timing degani vaqt. Masalan, birinchi passagega 15 minut, o'zi 10 minut o'rtacha agar higher leveldagi candidate bo'layotgan bo'lsa, normalda 10 minut tashlasa bo'ladi. Uzog'i 15 minut. 15 minutdan ko'p vaqt ketyaptimi passage 1da? 2 ga o'tib ketish kerak birdaniga. Chunki hozir passage 1da qiyin savol uchun ketkazayotgan vaqtingiz hisobiga passage 2dagi yoki bo'lmasa 3da oxirida kelayotgan oson savollar uchun easy question uchun vaqtingiz qolmay qolishi mumkin. Vaqtga ulgurmadim, qiyin tushdi deb keladigan bolalar. O'sha strategiyani yo'qligidan. Ya'ni qiyin savol tushdimi, davay, o'shani tashlab ketish kerak. Endi bu savol passage bo'yicha. Passage 1ga 15 minut, passage 2ga 20 minut, keyin 25 minut passage 3ga qoldirsa yaxshiroq. Endi ba'zida qiyinligiga qarab 2ga ko'proq vaqt ketib qolish ehtimolligi ham bor. O'sha narsa. Keyingisi har bitta savol uchun o'zi ketkazayotgan vaqtingiz. Masalan, o'zi easy questionlardan birinchi boshlab ishlashingiz kerak. Completionlarda masalan true false notga osonlarni birinchi ishlashingiz kerak. In order, ya'ni tartib bilan keladiganlarni. Agar siz masalan ishlayotganingizda, o'sha easy questionlarda ishlayotganingizda ham bitta savol uchun 2 minutdan ko'p vaqt ketyaptimi, 2 minut, 3 minutdan ko'p vaqt sarflayapsizmi va o'shaning javobini topishni ko'zingiz yetmayaptimi, o'shani belgilab qo'yingda, tashlab keyingisiga o'tib ketsangiz ham bo'ladi. CDIELTS topshirayotganingizda ham shunaqa qilsangiz mumkin, imkoniyatingiz bor. Men o'zim CDIELTS o'sha oxirgi imtihonlarni hamma CDIELTS topshirganman. Varaq beradi, o'sha login details berilgan o'sha sheetning orqa tarafiga raqam qo'yaman, 1 dan 40 gacha. Qaysidir savolni masalan qiynalsam, ya'ni ko'proq o'ylashim kerak deb o'ylasam, o'shani shunchaki raqamga circle qilib qo'yaman, keyingisiga o'tib ketaman. Sizdan xuddi shunday qilishingiz mumkin. Answer sheetni o'ziga belgilab qo'yishingiz mumkin. Tushunasizmi? Bo'sh qoldirmang, nimadir so'roq belgisini qo'ying, nimadir belgi qoldirib keting, o'sha savolni yana qayta o'ylab, ko'proq o'ylab qo'yish kerakligini bildirish uchun. Tushunali? Passage 15 minut, 15 minutdan ko'p vaqtni 2 ga o'tish kerak. Keyingisiga 20 minut, 20 minutdan ko'p vaqt keldimi 3 ga o'tish kerak. Agar 3 oson bo'lib qolsa, qaytib kelib momosiga o'sha tashlab ketgan vaqtingiz yana 2 ga yoki bo'lmasa 1 ga sarflayverasiz. O'sha tushunmay qolgan yoki bo'lmasa qiynalgan savolingizga. Tushunali? Savol turlarini ketma-ketligi bo'yicha demak ishlash kerak bo'ladi. Va timingni juda ham ehtiyot bo'linglar. Keyin o'zi aslida yana bitta tip mockga kiramiz, to'g'ri? Mockda ishlayotgan paytingizda hozir birinchi boshda endi mock kirish boshlaganlar bu yaxshi bo'lmasligi mumkin, 1 soatda ulgurmay qolishlar bo'lishi mumkin, ehtimolligi bor. O'sha keyinchalik o'zingiz vaqtni shunday manage qilingki, javoblarni topishga 50 minut vaqt sarflang. 10 minut vaqt o'zingizga qoldirishga mashq qiling. Ya'ni sizda 1 soat vaqt bor deb emas, 50 minut vaqt bor deb ishlashingiz kerak. Imtihonga yaqin, misol uchun imtihonga 1 oy vaqt qolganda 50 minutda o'sha butun 40 ta savolni ko'rib chiqishga ulgursangiz, ya'ni o'zingizni push qilsangiz o'shanda, keyin o'sha imtihondagi 1 soatda bemalol hamma savolga javob topishga ulgurishingiz mumkin. Tushunali? Endi test qiyinligiga qarab bo'ladi. Masalan, oxirgi 2 ta imtihonimdagi readingda 9 chiqqanida ham bittasida vaqt 3/3 bo'lgan, ya'ni o'sha tugash bilan tugatganman. Qiyinroq bo'lganligi uchun reading, endi listeningga nisbatan qiyinroq bo'lganligi uchun, lekin baribir unda ham to'g'ri topilgan emas. Ikkinchi marta yana bitta 9 chiqqanida unda 15 minut vaqt ortib qolgan, 45 minutda ishlaganman. Endi nisbatan reading osonroq, listening qiyinroq bo'lgan paytda. Lekin baribir o'sha 45 minutdan bemalol 50 minut, ba'zida misol uchun juda ham tezligingiz yaxshi bo'lsa 30 minut, 35 minutda ishlaysiz. 30 minut kam-kuda, lekin 35 minut, 40 minut, 45 minut normal. O'sha speedga chiqib olsanglar bo'ladi. Faqat bu uchun demak lug'at boyligi yaxshi bo'lishi kerak, strong language kerak bo'ladi. Grammatikani yaxshi bilish kerak, chunki grammatikani tushunmay qolganingizda ham javob topolmay qolish ehtimolingiz bor. Va tip chiqqan so'zni yodlash kerak readingdan. Yodlaganda ham list ko'rinishda emas, gap tuzib, o'sha so'zni definition yodlash kerak. Tushunali? Va so'zni yodlayotganda ikki xil o'xshashlik keltiraman. Masalan, bittasi tovus, ikkinchisi magpie degan qush bor. Bilasizlarmi nima degan? Magpie. Hakka deymiz-ku, oq qora bo'ladi. Tovus o'zi chiroyli. Chunki so'zlarda o'quvchiga o'xshatayotgan bo'lsa, o'sha o'quvchi so'zlarda nafaqat biladi, ishlata oladi ham. Qanday kontekstda, pozitivmi, negativmi, qanaqa kontekstga kelishini biladi. Magpie bo'lsa-chi, shunchaki so'zlarda yig'adi bo'ladi. Ko'ziga masalan yarqirab ko'ringan narsani hammasini yig'ib oladi. So'zni misol uchun siz high level degan so'zni misol uchun yig'ib qo'ysangizda, shunchaki yoki list qilsangiz, qaysi kontekstda ishlatishni o'rganmasangiz, unda o'sha hakkiga o'xshab qolasiz. Ya'ni sizga baribir foyda bermaydi-ku. Sizga baribir foyda keltirmaydi. Chunki yaltirab ko'ringan hamma narsa ham sizga masalan o'sha foydali narsa bo'lmasligi mumkin. So'zlarda ham xuddi shunaqa ehtiyot bo'lish kerak. So'zda o'tgan tushunchani iloji definition bilan kontekstini o'rganing yaxshilab va agar ishonch komil bo'lsa, sinonimni qo'shlatmang.
yoki bo'lmasa o'sha sinonimlarni masalan har doim o'zini emas, reading ishlayotgan paytlaringiz masalan similar word bo'lsa ham bo'ladi. Ba'zida negativ bilan berib qo'yish mumkin. Increase degan bo'lsa, bu yoqda decrease degan berish ham mumkin. Masalan, endi so'zma-so'z bunaqa bo'lmaydi-ku-da. Ya'ni negativ kontekstda ham kelishi ehtimolligini, so'zlarni bir-biriga o'xshash bo'lishi kerakligini yaxshilab tushunish kerak. Reading 7+ degan kitob bor hozir. Yana question and answer session ham aytaman. Tip o'sha Reading 7+ degan kitobda xuddi shunaqa keywords tajrid tushuntirilgan. Ya'ni savollarda javoblar topish uchun qaysi so'zga tengligi. Unda aynan sinonimlar kelmaydi, o'xshash so'zlar keladi. Savoldagi keyword matnda nima bo'lib keldi? O'sha narsani ishlab bo'lganingizdan keyin ham, readingdan keyin ham tahlil qilsangiz, readingiz oshadi. Sekinlik bilan bo'lsa ham baribir effektiv bo'ladi. Men o'zim shunaqa readingni oshirganman. Alright, ladies and gentlemen, time is up. Drop your pencils. Haqiqiy mock uydagidan farq qilar ekan. Bilasizmi, nega EVERESTlar doim 7+ natijani qayd etadi? Bunga asosiy sabab mocklarda kamida bir oy qatnashishidir. Siz ham EVERESTning Yunusobod hamda Alisher Navoiy manzillarida mocklarda qatnashib, natijangizni kamida 1 ballga ko'tarish imkoniyatiga ega bo'ling. EVERESTga ko'chguncha. Okay. Demak, o'sha listening test ishlashdan oldin aytdik. Har bitta sectionda berilgan vaqtda foydalanishimiz kerak, unumli foydalanishimiz kerak. Predict qilishimiz kerak. Masalan, men o'zim qilgan predictionlarni aytaman, qanday bo'lganda, qaysilari to'g'ri chiqdi. Xo'p, birinchi savol number kelgan, o'sha number bo'lishi kerak edi. 2 ga to work, travels to work by car, bus, train. O'zim predict qilgandim. No, bike bo'ldi. Lekin baribir o'sha type of transport, nimaligini, o'sha transport turi ekanligini baribir kutdim o'shanda 2 da. 3 limited in the city center, limited access, shunga o'xshagan narsa kutgandim. Ya'ni o'sha joygacha bora olmaydi, city centergacha bora olmaydi degan joyni kutgandim. Unaqa emas. Javob parking bo'ldi. Keyin for, make the question for the time ekanligi aniq edi va at the port train service at qaysidir vaqtda. Oltinchisida new buni predict qilgan, new mall deb yozib qo'yganim, bu to'g'ri kelmadi. 7da food predict qilgandim, ya'ni o'sha reputationi zo'r ovqatlarini, foodlari bo'yicha ta'min qilganim, bu to'g'ri kelmadi. Keyin o'sha Monday, Tuesday, o'sha hafta kunlarini qisqartirib yozib qo'yganim, qaysidir bo'lsa stilga qo'yib ketish uchun 9da yozib olganim bo'yicha bu yoqda Thursday to'g'ri bo'ldi. Ana endi bu yoqda hozir qiyinroq bo'lgan savol, taxminan sizda balki aldagan bo'lishi mumkin. 5-savol. Night qo'yganlar bormi 5-siga? Yozganlar yo'qmi? Night qo'yganlar bo'lishi kerak, chunki birinchi at night dedi. Lekin poor train service haqida gap ketmadi, yo'qda. Boshqa narsa ma'lumot berdi. O'sha 4-5-savollarga borib pauza qilamiz. Play'ni bosaman. Ko'ramiz nima deganligini o'sha joyda. Hello, Linda speaking. Linda recommends a suburb called Dalton. So Dalton has... Well, I live in Dalton. Typically pay. You certainly wouldn't want to pay more. Demak, typically men bu savol javob kelyapti. Demak, o'sha average rent, average degani o'rtacha, typical sinonim bo'lib ekanlar, shuning uchun 850 bo'ldi. Keyingi aytayotgan raqamni qo'ygan bo'lsangiz agar, u bizda more than, it must degani eng ko'pi bilan o'sha joyni eshitamiz. O'sha joyda aldayotgan joy bizda. Birinchi savolda. More than £900. That doesn't include bills or anything. Chale $900 yozganda yomg'ir edi. $900 yozgan bo'lsangiz, u at most eng ko'pi bilan. Typically degani o'rtacha, o'sha average to'g'ri keladi, $850 yozishimiz kerak birinchi savolda. Keyingisida bu bike oson bo'ldi, o'tkazaman buni. No, that sounds all right. To cycle around the city? Yes, it's fine. And it keeps... That's perfect. Getting to London is no problem. Hop, getting to London is no problem. O'sha trains to London degan joyga kelyapti. No problem. Okay. Nima haqida gap ketadi 5-savolda? 4-sida.
There's a fast train every 30 minutes, O'zini aytdi, boshqacha javob bo'lmaydi. 30 minutes to'g'ri javob topdi. which only takes 45 minutes. Bu 45 minutes degani Yeah. 45 minutes ketayotgan vaqti, o'sha Londonga borishgacha ketayotgan vaqti. Every another minutes degani o'sha har necha minutda poyezd bo'lishi, reyslarda bo'lishi haqida keladi. O'sha reyslar bo'lishi haqida demak 30 to'g'ri bo'ldi bizda. Javob The davomida. train service isn't bad during the week. No, not bad during the week degani poor emas, demak week to'g'ri kelmaydi ham o'zi bo'ladi. Aytmang week to'g'ri emas. 5-savolda. And they run quite late at night. It's weekends that are a problem. Mana it's weekend that are the problem. Ya'ni weekend yoki weekends o'sha hafta oxirlari muammo bo'ladi. Qanaqa muammo bo'lar ekan? They're always doing engineering work, and you have to take a bus to Haddam and pick O'shanda engineering work bo'layotgan bo'ladi, ish qilayotgan bo'ladi o'sha yo'lda. up the train there, which is really slow. Endi o'zi slow train bo'ladi. Train o'zi ham slow bo'ladi. Endi train service haqida ketyapti. Maybe uni poorligini ko'rsatadi. Endi aynan poor demayapti-da. Birinchidan o'sha engineering work bo'layotgan bo'ladi, slow bo'ladi, bular hammasi poorligini ko'rsatadi. At weekends bo'ladi. Hop, night bo'lganda nightda juda ham kech bo'lib ketadi. U muammo emas. It's weekends that makes a problem. Endi problem qilayotgan joyi weekends bo'ldi. Keyingisida oltinchi savol topganmi ham oltinchi savolga javob? Hamma topgan-a? Other than that, Banford's a great place to live. O'tkazaman. Now listen. Banford's got it all. Yes, we're really lucky. And I know who's been there's had a positive experience. Oh, I can give you the name of my... Ana, demak, positive experience degani excellent reputation samga o'tib ketib qoldi, o'z-o'zini qaytaramiz degan. One of the best to living here. There's a good art centre too. Hop, art center qo'yganlar bor? Art to'g'ri kelmaydi. Javob bo'lish kerak qanaqadir. Vaqt, masalan, art has excellent reputation bo'lishi, ularda san'ati keyin qo'shimcha ma'lumot berish kerak, ular maqtaganligi. Endi davom etamiz. Sounds like Banford's got it all. Yes, we're really lucky. There are lots of really good aspects to living here. Hop, really good aspects, yaxshi taraflari juda ham ko'p. The schools are good, and the hospital here. Schools are good. Good degani excellentga teng bo'lmaydi. Excellent degani juda ham yaxshida. Tushunasiz, very good bo'lishi kerak. Excellentga sinonim qidiramiz, eshitamiz ungacha. Is one of the best in the country. The hospital is one of the best in the country. One of the best in the country esa excellent bo'ladi. Best bo'lsa. Chunki excellent reputation degan joyini mana shundan keyin olish kerak. Agar good degan paytda, yaxshi degan paytda olib qo'ygan bo'lsangiz, javob xato. Chunki katta ehtimol bilan shu paytda olgansiz javobni. Davomdan Everyone I know who's been there's had a positive experience. hammada positive experience bo'lgan. Okay. Oh, I can give you the name of my dentist Dentist nima ismini aytishim mumkin senga too, in Bridge Street. Mana good dentist on Bridge Street. O'sha ko'chadagi dentist degan aytyapti. Qarang, hozir bu yoqda masalan unchalik ham wordlarda word reorder qilmagan, odatda bunday bo'lishi mumkin. Masalan, keyword dan oldin javobni aytadi-da. Javob aytilib o'tadi. Bitta gapdan keyin keyword keladi, keyin siz o'sha javob kelyapti kutib olishingiz mumkin. O'shunday qilgansiz, o'tkazib qo'ygan bo'lsangiz, masalan, dentistni javob topa olmagansiz. Shuning uchun short memory kerak listeningda. Mana shu joyda short memory nima degani? Qisqa xotira. Telefonlarda ham bo'ladi, kompyuterda ham bo'ladi qisqa xotira degan narsa. Short memory degani listeningda eslab qolish gaplarni. Boshida short memorylar masalan eng birinchi boshlayotgan paytda bitta so'z, ikkita so'z bo'lishi mumkin, kimlardir. Keyinchalik o'sha shakllanadi-ku, bitta gap bo'ladi, ikkita gap bo'ladi. O'sha siz bitta gapni short memories bitta gapga chiqarib olgan vaqtingizda completionlardan deyarli ma'lum bo'lmaydi. Chunki o'z odatda completionlar bitta uzun gapni ichiga kiradi. 2-3 ta gapni eslab qoladigan darajada bo'lganda short memories multiple choice'da javob topish boshlaysiz. Chunki deganda multiple choice'da odatda bitta gap bilan javob bermaydi. 2-3 ta gap to'mlashtirib javobni olish kerak bo'ladi. Short memory yaxshilash uchun hozir listening skilllarga berilgan savollar bor, hozir aytib ketaman. Qisqa xotirani yaxshilash uchun men o'zim dictation qilganman. Kimlarga aytish mumkin, dictation yordam bermaydi, it's a waste of time. Qanday qilishga ham bog'liq. Dictationda shunchaki eshitib yozish yoki bo'lmasa nima desam, qo'ldan o'tkazib qo'yish emas. Dictation qilganda, audioni eshitganda men o'zim eshitaman audioni. Agar tushunmay qolgan joyim bo'lsa qayta eshitaman, shu quloq ochiladi o'sha paytda.
qayta eshitib, o'sha gapidagi, misol uchun, foydali so'zlar bo'layotgan bo'lsa, o'shani men qachon ishlataman deb o'ylab ko'raman birdaniga. Active listening shunday bo'ladi va misol ko'rsatib beraman o'quvchilarga odatda dictation qilgan paytimda masalan, o'sha qaysidir gapni olaman, o'shani speakingda ishlatgan versiyani yoki bo'lmasa qaysidir gapni olamanda writingda ishlatgan versiyani ko'rsatib beraman, ideyasini olib turib. Ya'ni siz dictation qilish shunchaki eshitib qog'ozga tushirish emas, keyin o'ylang, o'sha narsani qachon ishlataman deb. O'shanda aktiv bo'ladi, language o'rganasiz. Active listening bo'lgandan keyin bu eslab qolishingiz ham osonlashadi. Keyin audioni dictate qilayotganda bitta so'z bilan play deb bosasiz, bitta so'z eshitasiz, pauza qilasiz. Play deb bosasiz, bitta so'z eshitasiz, pauza qilasiz. O'shani sal o'zingiz challenge qilingda, ikkita so'z qiling, uchta so'z qiling, bitta gapgacha chiqaring. Bitta gapgacha chiqarib olganinglarda, bitta gapni eshitdingiz, pauza qildingiz, yozdingiz. Yozolsangiz yaxshi. O'sha memory shakllanadi. Miya mushakka o'xshaydi, masalan, mushaklarga qancha train qilsa, shuncha yaxshilanadi-ku. Miya ham shunaqa. O'quvchilarda, misol uchun, ko'p dars qilsa, miya to'lib qoladi, xotiram to'lib qoladi, kallam charchab qoldi deydi-ku. Yo'q, unday emas. Miyaga qaytaga flashga emasda miya qancha ko'p ma'lumot olsa, qancha ko'pini train qilsa, shuncha kuchayadi. Tushunsiz qanday bo'layotganligini. Ya'ni o'zingiz o'sha paytda challenge berishingiz mumkin miyangizga nisbatan. Keyin yana bitta narsa, masalan, dictation qilayotgan paytda siz o'zingiz manipulation qilish uchun miyani aldashingiz mumkin. Miyani aldash har xil bo'lishi mumkin. Masalan, hozir bitta misolni ko'rsatsam, miyani aldanayotgan holatini. Tasavvur qiling, 3 ta idish bor. Mana shu 3 ta idishda 3 xil temperaturadagi suv bo'lsa, masalan, mana bunisi 10 gradusdagi suv, mana bunda 20 gradusdagi suv, mana bunda 30 gradusdagi suv. O'shanga ikkita qo'lingizda ikkita, misol uchun bittasini 10 gradusliga, bittasini 30 gradusliga ozroq vaqt o'sha solib turganingizdan keyin olib turib 20 gradusliga qo'ysangiz, mana bu qo'lingiz uni issiq ko'radi, mana bu qo'lingiz uni sovuq ko'radi. Chunki 30 dan 20 ga tushadi. Bu 10 dan 20 ga o'tadi. Xuddi shunday, listeningda eshitayotganingizda ham eshitishingizdan oldin. Aytdim-ku, BBC Inquiry'ni eshitib turib keyin kiradi bolalar, practice qiladi-ku. Odatda audiolar tezroq bo'ladi. Ya'ni siz listeningda, misol uchun, dictation qilishingizdan oldin, o'shani 2x ga qo'yib, ya'ni 2 marta tezlashtirib eshiting birinchi, harakat qiling o'shani tushunishga. Keyin o'sha 1x ga qo'yib yozganingizda osonroq tuyuladi. Yoki 1.5 ga qo'yib, 1.25 ga qo'yib, qisqasi miya moslashishi kerak unga. Siz nima qilasiz? Ko'pchilik 0.5 ga yoki bo'lmasa pasaytirib eshitdi. Misol uchun azor qilasiz, sekinlashtirib eshittirganingizda foyda bo'lmaydi. Miya chunki hech qanaqa mashq bajarmayapti, hech qanaqa funksiyani bajarmayapti. Lekin tezlashtirib eshitib keyin o'sha o'zini normal speedda eshitayotgan bo'lsangiz, yozayotgan bo'lsangiz, ancha oson bo'ladi dictation qilishdan. Men o'zim shunaqa qilaman. Men o'zim misol uchun birorta kursda eshitayotgan bo'lsam, o'zi vaqt tejash o'laroq tez eshitaman. Tezlashtirib eshitaman, 2x qo'yishdan odatda audiolarni. Agar juda ham tez bo'lib tushunarsiz bo'lib qolayotgan bo'lsa, tushiraman 1.25 yoki bo'lmasa 1 ga. Chunki miyaga challenge berish kerak. Ya'ni nima olganda sargina qiynashligi kerak. Bo'lmasa qiyin. Uni o'sish bo'lmaydi. Masalan, sizning levelingiz mana bu yoqda bo'lsa, tasavvur qiling, your level. Mana sizning your levelingiz bo'layotgan bo'lsa, hozirgi levelingiz bo'layotgan bo'lsa, siz mana bu narsani mashq qilib turib oshmaysizda, next levelga chiqish uchun, mana bu yoqdagi next levelga o'tish uchun siz mana bu yoqdagi mashq qilishingiz kerak. Buni o'z levelingizdan sargina qiyinroq mashq qilishingiz kerak. Tushunsiz qanday bo'layotganini, listeningda ham xuddi shu narsa ish beradi. Men o'zim shuni ish bergan. Xo'p, demak, keyingi savol bizda hozir nechinchi savol keldik bu yoqda? 9 ga keldik, to'g'rimi? Dentist aytdi va on Thursday, Tuesday or Thursday va man bizda Thursday deb confirm qildi. Menimcha muammo yo'q, hamma Thursday yozgan bo'lsa kerak va kafe ham muammo bo'ladi. Birinchi sectionda savol yo'q boshqasida? Yo'q, ikkinchi sectionga o'tamiz endi. Ikkinchi section birinchisi choosing yoki bo'lmasa matching ham bo'ladi. Matching or choosing. Hop, bunda strategiya qanaqa? Savol turida, misol uchun 11 dan 16 gacha ketma-ket kelishini biladi hamma, to'g'ri? Hammasi aniq ketma-ket keladi. Endi siz qiladigan ishingiz A dan boshlab G gacha berilgan optionlarni yaxshilab o'qish va o'qish jarayonida sinonim o'ylash. Masalan, not dependent on season bo'layotgan bo'lsa, o'shani qanaqa paraphrase qilish mumkin? Qanaqa sinonim qilish mumkin? Javobda o'zini kelmaydi dedik, to'g'rimi? Paraphrase keladi, sinonim keladi. Siz o'shani oldindan o'ylab qo'yishingiz javobda eshitishingizga yordam beradi. Masalan, uchun not dependent on season degani it doesn't matter when deyish mumkin masalan. Men ham kelganda shu bo'ldi masalan. It doesn't matter when degani qachon bo'lishiga ahamiyati yo'q degani. Yo'q bo'lsa enjoyable bo'lsa nima bo'ladi bizda? Enjoyable. Nima paraphrase qiladi? Well, fun bo'ldi, exciting bo'lishi mumkin, shuni interesting, entertaining bo'lishi mumkin. Low risk of injury bo'lsa, low risk of injury nima paraphrase qilish mumkin? Qanaqa sinonim qilish mumkin? Low risk of injury. Safer bo'lishi mumkin, safer than other activities bo'lishi mumkin, chale. Yo'q bo'lsa fitness level unimportant. Not necessary bo'lishi mumkin, not necessary debda desam. Yo'q bo'lsa yana qanaqa versiyada bo'lishi mumkin? Unimportant, For everyone bo'lishi mumkin, har bir odam uchun bo'lishi mumkin. Sociable, qanaqa paraphrase qilish mumkin?
Sociable. Definition bilish kerak. Nima endi so'zlar? Sociable, qana a person who enjoys others' company yoki bo'lmasa who wants to be among people. Odamlar bilan bo'lishni yoqtiradi, boshqalar bilan birga vaqt o'tkazishni yoqtiradi degan gap bo'lishi mumkin. Fast results. Quick, fast bilan sinonim bo'lishi mumkin. To'g'ri, result demak see something, nimadir ko'rish mumkin degani. Motivating bo'lsa masalan. Encouraging bo'lishi mumkin, to'g'ri? Exactly. O'sha javobni o'zi keldi. Va o'shani predict qilganingizda audioni eshitib javob topishingiz ancha oson bo'ladi. Masalan, hozir birinchi bosqishda using a gymdan boshlaymiz. Bitta ko'ramiz, to'g'ri? 11 dan 16 gacha 11 da xato qilganlar bormi? Qo'l ko'taringlar, 11 da xato qilganlar. 12 ni xato qilganlar. 12, 13 da xato qilganlar bormi? 13, 14, Section 2. 15, 16 You xato will hear a qilgan. fitness Siz hammasida test. bittadan bordi. Shuning uchun ham buni 11 dan 16 gacha bittalab ko'rib bermoqchiman. O'sha aytgan narsamni tushuntirish uchun ham, yana ko'rish uchun ham. Who hasn't found a perfect physical activity yet. Gaplashmaymiz. Here are some things to think about which might help you make the right decision for you. Okay, endi tanishtirdi, senga decision berish uchun senga maslahat beraman debdi. Nima maslahat bergan? Birinchisi. The first question to ask yourself is whether you would enjoy training in a gym. Training in a gym, using a gym. Bir xil. Okay, javob kelyapti 11 ga. What advantage so'rayapti bizda. Disadvantage emas, what advantage. Qanaqa yaxshi taraf bor ekan gymdan foydalanishda? Eshitamiz. Many people are put off by the idea of having to fit a visit to the gym into their busy day. Ko'pchilik demak o'sha put off qiladi, uni kechiktiradi. Gymga borishda nima sababdan? O'sha busy bo'lganligi uchun, ya'ni o'zlari juda ham band bo'lganligi uchun. To'g'ri? Endi You often have to go very early or late, as some gyms can get very crowded. crowded bo'ladi, yoki juda ham ertash yoki juda ham kech borish kerak zalga. But with regular training, you'll see a big difference in a relatively short space of time. Mana. In a relatively short space of time degani, kam vaqtda fast degani you will see big difference. Result ko'rasiz degani. Fast results xuddi o'sha joy bo'ldi. Keyin tahlilga e'tibor bering. Listening qilgan paytingizda shunchaki listeningni o'zini qilib ketish emas. Tahlil qilish kerak. Mana shu holat masalan boshqa testni qaytaradi. O'sha synonim language babrayni qaytib keladi. Men masalan bilaman bolalarda. Hozir men burada qaysi kitob ishlasam bo'ladi, practice qaysini ishlasam bo'ladi degan savollar berilgan ekan. Cambridge masalan poli hammasi ishlab chiqqan, misol uchun 5 dan 6 dan boshlab 13, 14, 15, 16, 17 gacha. Lekin listening hali ham 5 ham. Lekin shunday o'quvchilar bilaman, shunaqa kandidatlar bilaman. Hali Cambridge masalan 14, 15, 16 dan ishlamagan, lekin 7+ ga chiqib bo'lgan o'zi. Nimaga? O'sha ishlagan testini hammasini yopgan, tahlil qilgan. Tushundingizmi? Masalan, men shu joyda men tahlilni qanday qilaman? Fast results bo'lyaptimi? Fast results yoniga tahlil qilayotganimda. Teng bo'lyapti, nima deyapti? O'sha fast ga sinonim relatively short space of time dedimi? Space of time results you will see big difference. O'zingizni o'zi isbotlashingiz kerak. Isbotlaganingizda keyingi safar o'sha eshitayotganini tushunasiz, o'sha yo'q. Tushunali? Bittasi. Men qolganlarni hozir aytib ketaman, o'zingizlar yozsangiz bo'ladi. Tahlil qilib. Keyingisi. Running has become incredibly popular in recent years. Okay, running o'tyapti. Popular bo'ldi incredibly. Nima bo'lgan ekan? That's probably got a lot to do with the fact that it's a very accessible form of exercise. Very accessible form of exercise. Ya'ni very accessible degani ham ne? Access borda hammaga. Masalan, menga ham, sizga ham, unga ham, bunga ham. Tushunarli very accessible. Hamma qila oladeganga olib boradi endi bu yoqda. Yana eshitamiz. Anyone can run, even if you can only run a few meters to begin. Everyone can run, okay? Anyone can run. Xohlagan odam yugura olishi mumkin. Ozgina metr bo'lsa ham, ozgina masofaga bo'lsa ham yugurish mumkin. Bu nima degani? Fitness level and important. Ya'ni qanday shape'da bo'lishingiz, qanchalik masalan fitnessingiz yuqori bo'lishini ahamiyati yo'q deganga ma'no yetib bilyapti. Tushunali? D bo'lganligi 12 da. Keyingisi But make sure you get the right shoes. and make sure you get the right It's worth shoes. investing in a high quality pair and they don't come cheap. Man, they don't come cheap. Like oyoq kiyim yaxshi bo'lsin va ular arzon bo'lmaydi, odatda qimmat bo'ladi debdi. Okay. Keyingisi swimming 13. Another great thing about running is that you can do it at any time of day or night. Bu demak, you can do it. Another good point, you can do it any time of the day debdi. Kunda har qanday qismiga. A qo'yib qo'yganlar bormi mashallah 12 ga? U any time of the day. Kunda har qanday qismida qilish mumkin debdi. Season demayapti-da. Tushunarli qana bo'ladi kerak. Seasonga bog'lab olmaymiz. Aldagan joyi shu. The only thing that may stop you is snow and ice. Mana, the only thing that may stop you is the snow and ice. Ya'ni
qorsiz to'xtatib qolish mumkin. Demak, seasonga dependent deganda bu not dependentga to'g'ri kelmagan. A ga teskari javob bo'ladi. Keyin gapi o'shani demak tasdiqlayapti. A javob olib qo'yamiz sizga. Keyingisi. Swimming is another really good way to build fitness. What attracts many people is What attracts many people degani ko'pchilikni attract qilayotgan narsa. Ya'ni foydasi, benefit, advantage degan ma'noda keladi. Advantage so'zini ham sinonimlarni ko'pchilik. Bu yoqdan siz masalan writing yozayotganda ham bu narsa aytib o'rganib olish kerak. Masalan writing so'z yozayotganda faqat advantage, benefit, positive demasdan o'sha yaxshi narsani ko'rsatadigan narsa, positive adjectivelardan foydalanib. Lucrative bo'lsa masalan uchun o'sha benefit degani, masalan uchun foydali deganda. Ya'ni kontekstda ham o'sha so'zlar, o'sha yozayotgan gapingiz pozitivmi, tamom, o'sha advantage ko'rsatib turadi. Bu yerda ham what attracts many people degani advantage, uni foydali taraf, attract qiladigan narsasi uni foydali tarafi bo'ladi. Nima ekan bizda? that you can swim in an indoor pool at any time of year. Indoor pool at any time of the year. Yilda har qanday qismida, demak indoor, ya'ni ichki poolda, demak o'sha basseynda cho'mish mumkin. Demak, not dependent on season degan. Ana endi A bo'ladi uni ichga. Tushunali? On the other hand, it can be quite boring or And on the other hand degani u disadvantage. What attracts degani pozitivlarni aytdi, on the other hand deb negativlarni aytdi. Unga e'tibor bermasligingiz kerak. Va bundan ham yana javob qo'yganlar bo'lishi mumkin. Swimmingga masalan siz i javob topib qo'yganlar bo'lishi mumkin. I javob olganlar bormi swimmingga? Masalan, hozir men qayerdan bilaman? Siz olganingizni bilmayman-ku. Aldayotgan joyini bilaman men. Tahlilda orqasidan. Masalan uchun tahlil qilganman, qaysi javob aldash uchun aytilyapti, qaysi javob to'g'ri javob kelyapti. Tushunasiz qana bo'layotganligini? Okay? solitary. It's hard to chat to people while you're swimming lengths. It's hard to chat to people. Ya'ni odamlar bilan chat qilish qiyin. Yo'q, odam solitary. Siz suzayotgan bo'lasiz, kim bilan gaplashishingiz mumkin. Ya'ni not sociable bu. Sociable'da shunchaki aldash uchun berib qo'ygan sizga. Tushunali? Nima uchun sociable bo'lmaganligi. Demak, o'zi A dan olish kerak. Demak, bizada E optionni bizada chavol to'shib beryapti. Keyingisi cycling. Cycling has become almost as popular as running in Demak, running demak popular bo'ldi deyarli. recent years. That's probably because as well as improving their Fitnessni improve qiladi. many people say being out in the fresh air in a park or in Demak, ko'chada bo'lish, toza havoda bo'lish the countryside can be fun. can be fun. Can be fun degani. Demak, birinchisi fitnessda levelda yaxshilaydi degan narsa berilmagan advantage qilib, ikkinchisi advantage nima bo'lyapti? Can be fun deb. Fun bo'lsa enjoyable, being honest. Synonym. Chale, enjoy teng fun qilib yozsangiz bo'ladi. Keyingi savol. Provided the conditions are right, of course. Provided that the conditions are right, of course. Ya'ni shunday bo'lsa, ya'ni vaziyat o'sha yugurish uchun, cycle qilish uchun, velosiped haydash uchun normal condition bo'lsa bo'ldi. Bo'lsa bo'ldi. Shunday bo'lsa, demak yugursa, cycle qilsa bo'ladi debdi. Okay? Only fanatics go out in the wind and rain. Fanatiklar yomg'irda yoki o'sha shamol bo'lgan paytda ko'chaga chiqishi mumkin. Garanglar chiqishi mumkin deb bunday o'ylaydi. Keyin hozir garanglarda o'tiribman-ku men. Keyin o'ta muhim joyi audioga qiziqib turish kerak. Audioda misol uchun aytayapti-ku, xuddi menga aytayapti deb tasavvur qiling, konsentratsiya bo'yicha savol so'raganlar bor. Audioni misol uchun eshitayotganda men keyingi odam bo'lib o'tiraman-da. Kulib o'tiraman. Yoki bo'lmasa, masalan, voy mashinak aldadi deb o'tiraman, mana shu yerda. Aldayotgan joyga qarasam, o'quvchilar javob yozayotgan bo'ladi. Tushunasizmi? Ya'ni siz ikkinchi odamsiz, sizga gapiryapman. Misol uchun sizga men hozir gapirib tursam, bir kishini alohida ajratib, qayerga o'tirib o'tirasiz? Yo'q-da, o'shani tutishlik kerak o'zingizlar imtihonda. Yoki ikki kishi gaplashayotgan, dialog bo'layotgan bo'lsa, siz uchinchisiz. Ular gaplashib turayotganini ko'rib turibsiz. Tushunarli qana bo'layotganingiz. O'sha ichida, audioni ichida bo'la olsangiz, demak, keyin tushunasiz, bo'lsa qiyin. There is a good choice for those of you looking for exercise which focuses on developing both a healthy mind and body. And a healthy mind and body. Ya'ni miyani ham, mindga nisbatan ham, bodyga nisbatan healthy bo'layotgan activity bu. It's a good way of building strength, and with the right instructor, there's less chance of hurting yourself than with other more active sports. Qaysida bo'lyapti bunda? Yoga boshida o'tib ketib qoldi. Doing yoga haqida. Agar yoga qilsangiz, demak, less nima deyapti? Less chance of hurting yourself. Ya'ni o'zingizning chance kamroq, ya'ni o'zingizni shikastlash. Ya'ni low risk of injury ga teng bo'lyapti yo'q. C bo'lganligi 15 ga. 16 endi bizda keyingi savol. But don't expect to find it easy. Easy bo'lmaydi. It's surprisingly challenging, especially for people who aren't very flexible. Getting a personal trainer is Training with a personal trainer, like number 16, 16 savol yo'qlayapmiz. a good way to start your fitness program. Obviously, there can be significant costs involved. Qimmat bo'ladi bu.
But if you've got someone there to encourage you If you got someone who can encourage you, yani sizni encourage qiladigan kimdir bo'lsa, and help you achieve your goals, help you achieve your goals, yani o'z yo'lingizga yetisha oladigan bo'lsa, you're less likely to give up. you're less likely to give up. Ya'ni trainer bo'lgan paytda nima qilar ekan trainer? Encourage qilar ekan. Encourage degani motivate qiladi degani. Va G to'g'ri bo'lgan o'tida. Tushunarli bo'ldimi? 17, 18, 19, 20. Xo'sh. Aldangan bo'lsanglar kerak, bu odam ham katta ehtimollik bilan. Chalkashtirib o'zim ham birinchi mana 17-savolga qo'ydimda, C ni qo'yib, keyin o'chirib B ga o'zgartirdim. O'sha aldagan joyi. Endi King's feeling less successful degani. Yo'q, C emas ekan. B bilan E ikkalasi chalg'itadigan joyi. And answer questions. Whatever you do, don't join a gym unless you're sure you'll make good use of it. Hop, for which two reasons does the speaker say people give up going to the gym? Ya'ni o'sha zalga borishni, gymga borishni to'xtatib qo'yish uchun bo'layotgan ikkita sabab. Nima uchun to'xtatadi deyapti, bunday olganda. Savolni yaxshilab tushunib olish kerak. Masalan, men o'zim preparation time'da faqat savollarni o'qib chiqdim. Multiple choice'lar 2 ni ham, 3 ni ham. 3 ni 2 marta o'qidim. 2 marta o'qishga ulgurdim. Chunki o'zi birda o'qib bo'lgandan keyin birdan 3 ta o'qigandim. Keyin ikkinchi sectionda yana vaqt qo'ygan paytda yana 3 gacha o'qidim. Normal bo'ldi. 4-sectionda vaqt o'ziga yetadi. Savolni o'qishga. Multiple choice'larda savolni tushunish kerak. Savol tushunmasdan audioni eshitganingiz maqsadsiz eshitsa foydasi yo'q. Javob topish qiyin bo'ladi. Okay. So many people waste lots of money by signing up for membership and then hardly ever go. Ko'p pul sarflaydi, keyin bormay qo'yadi. Ya'ni membership olib qo'ygandan keyin bormay qo'yish ehtimoli bor bo'ladi. Okay, nima qiladi? Nima uchun? What happens to their good intentions? I don't think people suddenly stop caring about improving their fitness. Demak, o'sha ular birdaniga o'zlarining fitnessiga care qilmay qo'ymaydi. Or decide they have more important things to do. Ya'ni undan ko'ra muhimroq ishi bor deb o'ylamaydi. Lack of time o'chib tashlaymiz shu yerda. Lack of time javob emas. Just o'shani deb bor deb o'ylamaydi. I don't think deb yo'qon aytyapti. Nima aytgan bizda? Nima bizda o'sha give up qilishga sabab bo'lyapti? I think people lose interest. I think people lose interest, give up going to the gym when they don't think they're making enough progress. When they think they're not making enough progress. Ya'ni o'zlari o'sha yetarlicha progress, ya'ni o'sish bo'lmayotganligini bilganlarida, o'zini shunday sezmasa, o'sish bo'layotganini sezmasa, gymga borishni to'xtatib qo'yadi. Ya'ni feeling less successful than others. Ya'ni davomi ham bor hozir. That's when they give up hope. And yo'q. That's when they give up hope. And give up hope degan loss of confidence. Deydagisinga hozir qaytaramizga o'tirib. Tak. Decide they have more important things to do. Uymas. I think people lose interest when they don't think they're making enough progress. Not making progress, enough progress. Others degan joy emas, others bilan taqqoslamagan bu yerda 17da. That's when they give up hope. Mana, give up hope, ya'ni umid yo'qolganda. Umid yo'qolganda, ya'ni umid yo'qolganda degani loss of confidence. And stop believing they'll ever achieve their goals. Also, ikkinchi sabab endi. Nima ikkinchi sabab bo'ladi bizda? What people sometimes don't realize when they start boshlaganda o'sha realize qilmaydigan narsasi is that it takes a lot of determination and hard work. Determination kerak, hard work kerak. To keep training week after week. And lots of people don't have that kind of commitment. Hamma odamda ham bunaqa commitment bo'lmaydi. Ya'ni too much effort required, ya'ni ko'p mashaqqat kerak bu yerda. Shu ko'p mashaqqat qilishga chidolmaganligi uchun ham give up qilishadi. Demak, C bo'lgan, B bilan C. E boyga aldangan joyi, men aldangan joyimga yana o'zi tahlilni qilyapman. Bu yerda boshqalar bilan taqqoslaydigan joyi yo'q. They are not making enough progress degan joyi o'zlariga nisbatan bo'lyapti va boshqalar bilan taqqoslash degan joyi yo'q. Shuning uchun ham meni o'chiramiz, B bilan C bo'ladi 18 ga. 19-20 da endi 19 da nima so'ralgandi? Piece of advice. Demak, setting goals. Goal qilayotganda, maqsad qo'yayotganda nima qilish kerak? Ikkalasini eshitamiz. One thing you can do to help yourself is to set manageable goals. Mana. One thing you can do degani, o'sha qiladigan ishing, sen qiladigan ishing, ya'ni advice beradi bu yoqda is setting achievable goals dedimi? Ya'ni have achievable aims. B bo'ldi. Birdan aytib ketdim to'g'ri javobini. Be realistic. And don't push yourself too far. Some people advise writing goals down. Some people advise. Which speaker aytmayapti. Some people advise. Endi buni gap emas.
writing down the goals eng qo'yganlar bo'lsa agar, bu aytayotgan opani gapi emas. But I think it's better to have a flexible approach. Give yourself a really nice treat. Give yourself a really nice treat degani give yourself rewards degani. Give yourself rewards degani. O'zingiz reward bering degani. Haqiqatan ham shunday. Masalan, masalan listeningdagi eshitayotgan ma'lumotlarda o'zingizlar ham play qilaylik. Bo'lmasa uchun gapirayotgan gaplar hammasi to'g'ri. Achievable goal qo'yish kerak yoki bo'lmasa o'ziga reward berish kerak. Men o'zimni sinab ko'rganman shunaqa. Ertalab shu yoz paytlari yugurish chiqayotgan paytimda agar yugurish chiqib hammasi o'xshasa, magazinga kirib o'zimga xohlagan narsani olganman. Ichimlik bo'lishi mumkin, kichkina nimadir, snack bo'lishi mumkin. O'sha keyingi safar yana chiqishga motivationda salgina bo'lsa ham o'ziga o'zi reward berish kerak. Reward bermasa qiyin. Masalan, buni dars qilayotganda ham qilishingiz mumkin. O'zingizga o'zi masalan darsda masalan kimdadir zerikish bo'lib qolayotgan bo'lsa, dangasalik tutib qolayotgan bo'lsa, o'shani qilganingizda qanaqadir ham reward qo'yib qo'yishingiz mumkin o'zingizdan. Lekin qilib bo'lsangiz qilish kerak-da, ya'ni o'sha rewardni berish kerak. Qilmasdan turib emas. Yeb qo'ymang hammasini. Shikolatlarni qo'yganingizda. Reward degani o'zingizga o'zingiz treat dedi. Positive treat dedi. Ya'ni o'zingizga hozir aytaman, o'tkazaman. Yaxshi bir o'zingizga o'zingiz yaxshi bir munosabatda bo'ling degan ma'noda aytyapti. Yo'qmi? And don't push yourself too far. Some people advise writing goals down, but I think it's better to have a flexible approach. Give yourself a really nice treat. A really nice treat. Give yourself a really nice treat degani give yourself rewards. Tushunib bo'ldimi 20gacha bo'lgani? 3-section o'tamiz. 3-section 21dan 24gacha savollar bormi? Qiynalganinglar bormi? 21dan 24gacha. 23. Okay. 21 xato qilganlar bormi? 22da. Qisqasi hammasini bir boshdan ko'rganmiz uni ham. Multiple choice'lar ko'ramiz to'liq. Completion'ni ko'ramiz. Section 3. Now listen carefully and answer questions 21 to 24. E'tibor bering. What first inspired Jim to choose this project? Eng birinchi inspire qilgan narsani topish kerak. Bir necha narsa bo'ladi bu yoqda va bittasini gaplashmaymiz. Gaplashmaymiz, savollaringlarni oldik. Yana oxirida kimda savol bo'lsa so'rayman. Kimda savol bor deb berasiz. Keyin javob beramiz, tushunali? Hop, eshitamiz. Okay, Jim. You wanted to see me about your textile design project. That's right. I've been looking at how a range of natural dyes can be used to colour fabrics like cotton and wool. Introduction bu tanishyapti kelasi. Why did you choose that topic? Mana. Why did you choose that topic? Yani what first inspired Jim to choose this project yoki bo'lmasa? Eshitamiz. Well, I got a lot of useful ideas from the museum. You know, I got a lot of useful ideas from the museum. Muzeumdan yaxshi ideyalar olgandim. At that exhibition of textiles. Textile exhibition bo'lganda ayni olib turgan bo'lishi mumkin shu joyda. Bo'lishi mumkin. Eshitamiz. But I've always been interested in anything to do with colour. But I have been always interested in, ya'ni men har doim qiziqqanman. Everything to do with color, ya'ni color bilan taalluq bo'lgan narsaga har doim qiziqqanman. Ya'ni qachondan bo'lgan bu? Years ago, I went to a carpet shop with my parents. I went to a carpet shop with my parents. My parents bilan carpet shopga borgan ekan. Parents, when we were on holiday in Turkey. Holidayda Turkiyada bo'lgan paytda. And I remember all the amazing colours. And I remember all the amazing colors. Men hamma zo'r ranglarni eslayman debdi. O'shandan boshlab o'zi ranglarga qiziqish boshlagan bu. Tushunib qolayotganligini? Ya'ni carpets he saw on holiday inspired him to choose this project first. Eng birinchi bo'lgani o'sha years ago, oldin bo'lgani. Birinchisini tanlash kerak-da. O'zman bilan textile display in the exhibition ham inspire qilgan, lekin carpets birinchi bo'lgan. Undan keyin yana davomidan They might not all have been natural dyes. Maybe not. But for the project, I decided to follow it up. And I found a great book about a botanic garden in California that specializes in plants used for dyes. kitobni topib olgan ekan, o'sha specialized in dyes and plants from plants. Okay. So Bu kitob endi inspire qilganligini aytmayapti, shunchaki o'sha plantlardan olinadigan dye, ya'ni ranglarni haqida bo'lgan kitob topib olgan ekan shunchaki. Inspire qilgan narsa carpets he saw on his holiday. Sijo to'g'riligini o'rdi. 22da Jim eventually decided to do practical investigation which involved something. Nimanidir o'zi yo'q ekan. Endi bu yerda qaraganda keywordlar, demak range of dyes with different fibers. Keyinsa different dyes to one type of fiber. Keyinsa
one dye and range of fibers bilan. Testing yana bu yoqda. Demak, o'shandan eshitamiz. O'sha joylar bizda key bo'ladi, ya'ni asosiy joylar bo'ladi. In your project, you had to include a practical investigation. Okay, javob kelyapti. Yeah. At first I couldn't decide on my variables. I couldn't decide on variables and decide qilmadi o'zi nimani tanlash kerakligini. I was going to just look at one type of fiber, for example. I was just going to dedimi, to be going to o'tgan zonlashlarni qilmoqchi edim, davom qilmagan deymiz. Tushunasizmi qanaqa bo'layotgan? I was going to deb boshlayaptimi? Shuni qilmaganligini tushunasiz. Aytadi, I was going to demak one type of fiber bilan different dye'larni olish lozim. Shu yerni gapini qaytaring. O'sha aynan o'zining gapini eshitishimiz uchun. On my variables, I was going to just look at one type of fiber, for example, like cotton. And see how different types of dyes affected it? Yeah. Different types of dyes affected one type of fiber bo'lyapti. Bitta fiberga ta'sir qilganligi. Bini qilmoqchi edim dedi, bu bini birdan o'chirish kerak shu yerda. Bini olib qo'yganlar. Tushunali? Keyinda Yes. Then I decided to include others. Then I decided to include others. Ya'ni qolganlarni ham include qilishga decide qildim. Qolgan nimalarni include qildi? As well. So I looked at cotton and wool and nylon. Like other fibers as well. Ya'ni boshqa fiberlardan ham, wooldan ham, cottondan ham, nylondan ham olgan ekan keyin. Tushunali? Orqadagilar gaplashmaymiz. Bunda A javob bo'lgan tushundingmi hamma? Different types of dyes, range of dyes is different fibers bo'ldi. A bo'ldi deganlikda. With just one type of dye? Various types. Mana, various types. Dye ham bitta bo'lganmi deyapti-yu. Various types of deyapti. Including some that weren't natural for comparison. Okay. So I did the experiments last week. When doing these experiments and experimentlarga mush savol kelyapti bizada. Birinchisi, how much natural material was needed? Keyinchisi, dyes were widely available on the internet. Internet yo'qolsa the time he had to leave the fabric in the dye. Demak, vaqt haqida, qanchaligi haqida va o'shani mavjud borligi haqida ketyapti. Okay, eshitamiz. I used some ready-made natural dyes. Ready-made natural dye'lardan foydalandim. I found a website which supplied them. Websitedan topib olgan ekan bu. Endi surprise qilganligi nima bo'ladi? Surprise emas hali bu, shunchaki topgan. It came in just a few days, but I also made some of my own. That must have taken quite a bit of time. Right. Men o'zim ham qildim deyapti. Ular birinchi kunda keldi, lekin men o'zim ham ko'rdim. Bu yerda they must have taken quite a lot of time. Ya'ni ko'p vaqt olgan bo'lsa kerak bular deb so'rayapsiz sizdan. Davom ettiramiz. Yes. Yes. I thought it'd just be a matter of a teaspoon or... Yeah, I thought it was just going to be a matter of teaspoon or something. Ya'ni bir qoshiqcha nimadir kerak bo'ladi deb kutgan edim. Bir qoshiq kerak bo'ladi deb kutgandim. Bu yoqda nima bo'lyapti? So of dye. And actually that wasn't the case at all. That wasn't the case at all. Ya'ni bunday bo'lmadi. Bir qoshiq bilan ish bitmadi deyapti. Nima bo'lgan? Like I was using one vegetable, beetroot, for a red dye. Red dye uchun o'sha vegetabledan foydalangan ekan. And I had to chop up a whole pile of it. I had to chop up the whole pile of it. Ya'ni butun boshi bitta branch olganda juda ham ko'p ketgan degan ma'no keladi. Ya'ni how much natural material was needed to make the dye degan joy bizada surprise qilgan joy. Edi. Shuning uchun men shuni 3 ta gap bilan aytaman. 3 ta gap tushunmasangiz olishingiz qiyin javobni. Bitta gapni o'zini eshitib javob olmaysiz. Tushunali? Keyinchisi. So it all took longer than I'd expected. One possibility is to use food colorings. I did use one. That Food colorings, and like I used one, but that's not was a yellow dye, an artificial one. Tetrazine. Tetrazine, doing what? Probably, which is a normal again. But instead, slight allergic reaction, permanent, not permanent dye on cotton, but ineffective when used on nylon. Yeah, I used it on cotton first. It came out a great color. Cotton zorang chiqdi. But when I rinsed the material, the color just washed away. Material olgan paytda o'sha color washed away bo'lib ketdi. Ya'ni o'chib ketdi rang. Rang yo'q, o'chib ketdi degani not permanent bo'lgan on cotton. Ya'ni paxtada o'sha paxta materiali o'sha bo'lgan ekan. B bo'lganligi birinchi aytdi. I've been going to try it out on nylon, but I abandoned that idea. Nylonda sinab ko'rmoqchi edim, I abandoned that idea, uni qilmadim degani. I abandoned that idea, buni qilmadim. Ya'ni ineffective when used on nylon emasda, nylonda ishlatib ham ko'rmagan o'zi. Sin olgansiz. Endi qarang, mana shu narsani exact language trap deyapti. Exact language trap degan so'z nylonda C olganlar bo'lsa, nylonda eshitganingiz o'rgansiz shunchaki. Ma'nosini tushunmaysiz o'rgangan. Chale, demak C xato, B to'g'ri javob bo'ldi. Were you worried about health issues? I thought if it's illegal food coloring, it must be safe.
Well, it can occasionally cause allergic reactions, I believe. Yeah, it causes allergic reaction qilish kerak dedi. Agar o'sha legalized bo'layotgan bo'lsa bo'ldi, uni hech qanaqa health problem bo'lmaydi dedi. Ya'ni unda jimda muammo bo'lmagan bu. Ya'ni allergic reaction jim bilan birga bo'lmagan. Okay, and endi 25 dan 30 gacha ana boyagidek multiple choice matching kelyapti. What problem is identified with each of the following natural dyes? Birinchisi demak, expensive, qimmat. Sinonim qanday bo'ladi? Nima desak bo'ladi sinonim? Cost a lot of money, not cheap bo'lishi mumkin, cost a fortune bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa. Keyingi too strong bo'lsa. Negative qiladi. Juda ham o'tkir bo'lgan bo'lsa. Overly something, excessively something, juda ham deganda. Keyingi not long lasting, boyaga not permanent ga sinonim bo'lishi mumkin bo'ladi. Poisonous. It could kill, dangerous bo'lishi mumkin, shunaqa. Keyingi damage to fabric, demak damage to fabric degan zarar keltirishi mumkin degani. Nimadir? Damage to sinonim bo'lishi mumkin. Keyingi color may be unexpected degani kutilmagan rang chiqib kelishi. Keyingi unsuitable for some fabrics deyapti, demak mos bo'lmagan ba'zi fabriklarga, ya'ni material matolarga ba'zilariga tushmagan. Not generally available. Keyingi available emas. Eshitamiz 25 dan boshlab. And answer questions 25 to 30. Okay, 25 30 dan boshlaymiz endi. So what natural dyes did you look at? Well, one was turmeric. Turmeric, demak C kelyapti birinchi boshda. O'sha C ni javob bo'ladi. 25 savol kelyapti. Color's great. It's a really strong yellow. Strong yellow, the color is great. Zo'r ekan rang, strong yellow bo'lgan ekan. It's generally used in dishes like curry. It's meant to be quite good for your health when eaten, but you might find it's not permanent when it's used as a dye. You might find it's not permanent. Yani permanent emas deb. O'sha gap bo'lgan. Long lasting degan, not long lasting, not permanent bo'lib keldi. To'g'ri javob C bo'lgan 25. Chale, problem o'sha. Keyingisida A few washes and it's gone. Right. Right, tasla. I used beetroot as a dye for wool. Wool demak dye uchun beetrootdan foydalandi debdi. Bu nima bo'lgan ekan? When I chop up beetroot to eat, I always end up with bright red hands. Demak, o'shani qilganimda bright red hands oldim. Ya'ni bright red bo'ldi u. But the wool ended up just a sort of watery cream shade. This Keyin watery cream shade debsiz. O'shani kutgandim, bright kutgandim, lekin bright red kutgandim, watery cream chiqib keldi. Ya'ni bitta rang kutgan, bir xil bitta turdagi rangni kutgan, lekin boshqacha rang bo'lib chiqqan. Ya'ni the color may be unexpected bo'lgan joyi. F bo'ldi 26da. Keyingisi disappointing. There's a natural dye called Tyrian purple. Have you heard of that? Yes. It comes from a shellfish and it was worn in ancient times, but only the ancient times but only degan joyi problem. By important people as it was so rare. It was so rare. Yani nima degani? It was so rare. Not generally available. Yani hamma joyda ham bor emas u. Chale, it was so rare. Rare degani o'sha kamyob, not generally available bilan sinonimladi. H bo'lganligi unitiga. Keyin I didn't use it. It fell out of use centuries ago, though one researcher managed to get hold of some recently. But that shade of purple can be produced by chemical dyes nowadays. Did you use any black dyes? Logwood. Logwood. Endi bo'lyapti. Was quite complicated. I had to prepare the fabric so the dye would take. I hope you were careful to wear gloves. Be careful deyapti. O'shani ishlatishda ehtiyot bo'l deyapti. Nimaga? Yes, I know the danger with that dye. Good. I know the danger with that dye. Bu dye bilan bo'ladigan dangerni men bilaman deyapti. Ya'ni bu degani it's very poisonous. Endi ular yeganda zaharlanish mumkin degan gapni aytadi. It can be extremely dangerous if it's ingested. It can be extremely dangerous if it's ingested. Yeb qo'ysang agar juda ham demak dangerous, xavfli bo'lishi mumkin. Poisonous bo'ladi ekan, D. Now, presumably you had a look at an insect-based dye, like cochineal, for example. Yes, I didn't actually make that. I didn't have time to start crushing up insects to get the red colour. And anyway, they're not available here. Ular yo'q bizda, o'sha insektlar yo'q ekan. But I managed to get the dye quite easily from a website. Websitedan oldim debdi. But it cost a fortune. But it costs a fortune. It costs a fortune degani it was very expensive. Juda ham qimmat bo'lganligi. A bo'lyapti 29 ga. Cost a fortune, expensive. 29 A. I can see why it's generally just used in cooking and in small quantities. Yes, it's very effective, but that's precisely why it's not used as a dye. I also read about using metal oxide,
Apparently, you can allow iron to rust while it's in contact with the fabric, and O'shani qo'llansak bo'ladi debdi. that colours it. Yes, that works well for dyeing cotton. That works well for dyeing cotton. Ya'ni cottonni dye qilish uchun yaxshi ish beradi. But you have to be careful as the metal can actually affect the fabric. The metal can actually affect the fabric. Demak, fabrikda ta'sir qilishi mumkin debdi. Ya'ni damage the fabric debdi. Javob bizada 30dagi. And so you can't expect to get a lot of wear out of fabrics. Tushunarli qilib o'tgandik. Demak, javob bo'lgan 30gacha. 4-sectionda muammo hech kimda? 4-sectionda kutgan javoblarim bunda ham kutdim. Men 31-savolga tail, ears deb kutgandim. Ya'ni blue dumi, ko'k dumi yoki bo'lmasa qulog'idan tongue bo'ldi. Oson aytdi. Keyinsa mainly degan joy. Insektlarni ham hammasini yeydi, lekin plantly, mostly plants deb mainly bilan sinonim bo'lsa kerak. 33da snakes, birds deganiga snakes so'zini aytdi birlariga. 34da wind, men shamol deb tasavvur predict qilganim, sky bo'ldi, using the sky. Shamol emas va the same partner oldindan predict qilganim o'sha to'g'ri javob chiqdi. Osoncha o'zi kontekstdan qarasa ham observations show that these lizards keep the same for several years. Nimani saqlab qolish mumkin? Uni partnerlarni, deganda o'zi nariga havron juftini o'zi bilan saqlab qolib ko'paydi davomida. 36 dan 40 gacha muammo bo'lgani bormi? 37 to'g'rimi? 36 dan 40 gacha bayon ko'rsak bo'ladimi? 35 ga shuncha qiyin emas. Ko'rsak 36 dan bayon ko'ramiz. Okay. Section 4. You will hit Be monogamous, returning to the same partner year after year, and any other landmarks on the ground. Partner bo'lgan joy, 35 savol javob bo'lgan joy. O'sha. Okay, lecture the switch bo'lyapti ular. Observations of these lizards in the wild have also revealed that their mating habits are quite unusual. Unlike most animals, it Endi keladigan javob. seems that they're relatively monogamous, returning to the same partner year after year. Year after year the same partner bo'ladi debdi. Keep the same partner degani o'sha narsa. The male and female also stay together for a long time, both before and after the birth of their young. It's quite interesting to think about the possible reasons for what people want, possible reasons, sabablarni aytadi. Birinchisi, to improve survival. Eshitamiz. this. It could be that it's to do with protecting their young. Then, survival of their young. You'd expect them to have a much better chance of survival if they have Demak, juda ham chance of survival kam bo'ladi. both parents around. Agar both parents around bo'lsa, endi. But in fact, but little degan joy endi kelyapti. observers have noted that once the babies have hatched out of their egg, Demak, o'sha babylar eggidan chiqqanidan keyin nima bo'lgan? they have hardly any contact with them. They have hardly any contact. And hardly any contact degani yo'q degani. Contact degani little contact bilan sinonim bo'ladi. Deyarli yo'q bo'lgani. Chale 36 ga contact bo'lgani. Parents and children, between parents and children. Okay? Their parents. So there's not really any evidence to support that idea. Another suggestion bizda linker bo'lyapti. Linker masalan signposting bo'lyapti. Keyingi qismga o't degani. Chiziqchani ikkinchisiga o'tishimiz kerak degani. To provide something for female lizards. Based on the observation that male lizards in monogamous relationships tend to be bigger and stronger than other males. Demak, o'sha relationshipda bo'lgan male'lari boshqasidan ko'ra bigger bo'ladi, stronger bo'ladi. So maybe the male lizards stay around so they can give the female lizards protection from other males. They can give female lizards protection. Ya'ni to provide protection. Give protection, bizda provide bilan sinonim bo'ldi. Tamom, o'tsa protection. Faqat sal aylantirib olib keldim yo'qcha. Tails 38 dan chiqqan. Tail o'zini aytdim, qiyin emas. Steps qiyin bo'lmadi, men uchun injuries ham oson bo'lgan bo'lsa kerak. Xo'p, demak reading qismiga o'tamiz, reading olamiz. Buni test ko'ramiz. Branch passageda completionda hech kimda muammo bormi? Joyni va sinonimlarni aytib ketaman. Demak, birinchi o'zimman readingda ishlayotgan payt nima qilishimiz kerak? Easy dan boshlaymiz, 1 dan 6 gacha 8 gacha ishlash kerak. Men taxminan 4 minut ketdim uni ishlashga, keyingi demak 9-10 gacha yana 4 minut vaqt hammasi bo'lib 8 minutda peshjon tugagandi menda. Qanday topdim? Masalan, coconut palm deyapti, trunk, leaves, flowers, fruits. Men bu qismiga qarab olasiz. Va bu orqali keyin qolganlarni javob topasiz. Masalan, 30 meters birinchi javob topish kerak, to'g'rimi? Matndan 30 meters scan qilsangiz, ikkinchi paragrafda 3-qatorda chiqadi. Ikkinchi paragrafda 3-qatorda chiqadi. Up to 30 meters tall degan, to'g'rimi?
Savolga yana qaraymiz. Demak, timber for houses and the making of something. Ya'ni o'sha timberdan uylar uchun va nimadir yasash uchun bo'lyapti. Demak, timber for building houses and is increasingly being used as a replacement for endangered hardwoods. Hardwoods in the furniture construction industry. Demak, furniture construction industry degani the making of furniture, demak to'g'ri javob birga furniture bo'ladi. Sinonimlar. Birinchi savol. Ikkinchi savolda at the top of trying flowers and gullar haqida gapiramiz. Means sap, drink or source of something. As a drink or a source of something. Demak, sapni qidirasiz, trying to at the topini qidirasiz. Source of what bizada? Demak, drink degan javob bor and the sap o'sha paragrafda oxirida. The sap can also be produced by boiling to produce a type of sugar used for cooking debdi. Sugar, type of sugar bizada demak, a source of sugar deb ma'lum keladi. 2 sugar. 3ga middle layer qidirasiz, pastdagi paragrafdan chiqadi. Pastdagi layerdan 3 layers degan o'sha 3-qator, 3-paragraf 3-qatorda. The thick fibrous middle layer produce coconut fiber. Numerous use and is particularly important in manufacturing ropes debdi. Chana used for ropes degani va etc. Yani qo'yganlar bor. In the inner layer pastda bo'lish kerak shell, source of what bo'ladi bizda. Pastga tushsak demak shell bo'lyapti. The woody innermost layer, the shell, which is three nimadir surrounds the seed deyapti. An important product obtained from the shell is charcoal. Important product obtained from the shell is charcoal degan joy source of charcoal bo'layotganligi. 4ga charcoal bo'ldi. Keyin when halved degani pastda. When broken in half o'sha paragraf pastda. The shells are used also as bowls in many parts of the Asia. Like other demak pastda when halved for bowls bo'ladi. Endi bunga kosa sifatida ham ishlatilgan ekan. Coconut. Ketdi bu 5-savol. 6-savol coconut water. Like water degan joy bor, liquid. Coconut water o'sha 1 2 3 4-paragrafda ikkinchi qatorda bor. Nima bo'lgan ekan bizda? Oil milk for cooking and something. Milk degan joyni qidirasiz. Shu joyda kelish kerak drink but also nimaga hormones, which is enjoyed as a drink. Drink keldi and a source of nimadir for other plants. 6-savolda. Va also provides the hormones which encourage other plants degani provide hormones degani o'sha source of hormones for other plants. 6 demak hormon, ya'ni gormonlar bo'ldi 6da. 7-savolda coconut flesh degani go'shtli qismi. Demak flesh degan javob bor yoki meat deb yozib qo'yibdi. Oil milk for cooking and something. Va bu yoqda qidirayotgan bo'lsak, dried coconut flesh is made into coconut oil and coconut milk which are widely used in cooking different parts of the world as well as with the end bo'lyapti cosmetics bo'lyapti javob. 7da 8da glycerin demak an ingredient in something. Glycerin bu yoqda keldi. Bu betdagi qatorda aytayapti. Alfred Nobel introduced the world to his nitroglycerin based invention dynamite deyapti. Demak dinamitda ishlatilar ekan. An ingredient in dynamite bo'ladi. 8ga javob dynamite. Ketdi. Endi 9dan bu yoqni katta ehtimol bilan o'shani davomdan qidiramiz. O'zi birinchi paytda kelayotganlar, true false o'tganlar bilan bu yoqda kelayotganlar ketma-ket kelish ehtimoli bor. Va 9 haqiqatan undan keyin chiqadi. Seeds degan joyni qidirasiz. Seed in order to germinate. Germinate degan joyni topasiz. Bu tarafdagi, o'ng tarafdagi, demak 4-qator germinate degan joyi bor. Va o'sha tepasini o'qiysiz. Large energy rich fruits are able to float in water and tolerate salt but cannot remain viable indefinitely. Uzoq vaqt chidab tura olmayman deb. Studies suggest after about 110 days at sea, they are no longer able to germinate. Yani sea'da bo'lsalar germinate qila olmaydi. Literally cast onto desert island shores with little more than sand to grow and exposed to the full glare of tropical sun, coconut seeds are able to germinate and root. Yani quyosh bo'lgan paytda germinate qila olar ekan. Bu yoqda nima deyapti matnda? Savolda. Coconut seeds need shade in order to germinate deyapti. Soya kerak deyapti. Germinate qilish uchun. Bu yoqda quyosh kerak deyapti. Teskarisimi? Soya emas, quyosh deyapti. Bundan endi teskarisini false olsa 9da. Keyinsa 16th century da qidirasiz. 16th century bizada keyingi paragrafdan chiqadi. Va joyni o'qib kelganimizda keladi. Trade and human migration patterns reveal that Arab traderlar degan Osiyoliklar, Asians deganda, and European sailors are likely to have moved coconut from South and Southeast Asia to Africa and then across Atlantic to the coast of America. Demak, Asiadan Afrika va Amerikaga olib borilgan ekan. Bu yoqda nima deyapti? To Asia from America deyapti. Teskarisi bo'lyapti. False. False olishimiz not given bilan farqi. Unday emas, bunday deyishimiz kerak. Bu yoqda savolda aytayapti. Amerikadan Asiaga deyapti. Bu yoqda Asiadan Amerikaga. Faqat o'rnalashtirib qo'ygan from to ni. O'sha degan bo'lishi mumkin. 10ga ham false bo'ladi. Keyinsa bizada 11da o'sha East Coast degan joyi bor, West Coast degan joyi bor, lekin ikkalasini birorta ham taqqoslagan joyi yo'q. Taqqoslagan. Qayerdan kelganligi shunchaki noma'lum bo'lib qolgan.
Tushunasizmi? Mana bizda birinchi kelgan joyda demak West Coast'dagilari qolgan subject of century of discussion bo'lib turibdi. Ya'ni West Coast'dagilar kelgan kokonatlar qolgan kelgani discussion bo'lib turibdi. East Coast'dagilar qolgan kelganligi aniq. Lekin ikkalasi bir-biridan farq qiladi debdi. Bilmaymiz. Tushunlar, farq qiladigan joyi shuning uchun ham not qo'yib bo'laman burada. Hop, endi 12da all the coconuts found in Asia are cultivated in varieties. The coconut cultivate varieties degani cultivate qilinadi, yetishtiriladi. Fermalarda, misol uchun, bundan desam, ferma emas, O'zbekistonda so'radi. Farm. Bog' emas, dehqonchilik qilaveradi. Dalada yetishtiriladi degan gapni aytayapti. Matnni qarasanglar aytayapti. Hop. There's a large degree of coconut diversity and evidence of millennia of human use, but there are no relatives growing in the wild. There are no relatives in the wild growing in the wild degani ular o'zicha o'smaydi. O'zini holaticha o'smaydi. Wildda o'smasa, ular hammasi nima bo'ladi? They are cultivated. They are cultivated varieties. Yani hammasi yetishtiriladi. Ularda yovvoyi tabiatda wildda topilmaydi. Shuning uchun ham true olamiz. Endi all degani all, chunki bu yerda wildda umuman yo'q. Umuman yo'q bo'lsa bu yerdagilar hammasi demak cultivate bo'lishi kerak. True bo'lishi kerak. Va 13ta coconuts are cultivated different ways in American Pacific. Amerikadagi berilgan, Pacificdagi berilgan, lekin ikkalasini differentligiga berilmagan. Taqqoslash yo'q, shuning uchun ham not qo'ygan bo'ladi. Birinchi passage ketdi, ikkinchi passage o'tamiz. Ikkinchi passage'da birinchi summary ishlash kerak, completion oson bo'lganligi uchun, keyin o'sha which paragraph contains ishlasa yaxshiroq. Hop, summary ishlatgan paytingizda Yama Dixit and David Hoodle degan joyni topa olasiz. Bu bizda E paragrafda bo'ladi. E paragrafdan keyin yana nima qilish kerak? By collecting the method of snails and analyzing them. Snail degan joyni qidirasiz. Snails degan joy E paragrafda 1 2 3 4 5-qatorda bor. Bu yerda nimadir o'sha latincha nom bor ekan. From sediments of ancient lake degan joy bor. Snaillarning nimasini olgan ekanlar? Gathered degani collected shells. Demak, 32 javob shells bo'lganligi. 33da then they discovered evidence of change in water levels in the region. Water levels ham o'zgarish bo'lgan ekan. Demak, aytayapti, as today the major source of water into the lake is likely to have been the summer monsoon depth, but even observed that there was an abrupt change 4,100 years ago when the amount of evaporation from the lake exceeded the rainfall. And what Keynes olgan javob kelyapti. Ya'ni change nima bo'lgan? Change in water levels in the lake. O'sha joyda bittagina o'sha suv havzasi lake bor. Lake tolishingiz kerak javob 33da. Keynes this occurred when there was less nima than evaporation. Evaporation degan joy bor. Evaporation from the lake exceeded the rainfall. Demak, unda bo'lsa less rainfall than evaporation bo'ladi. Teskarisini beryapti. More evaporation than rainfall, bu yerda less than teskarisini qilib bergan. Tamom. Demak, rainfall 34 ga to'g'ri javob bo'ladi. 35da Petri and Sink team are using archaeological records to look at. Demak, Petri and Sink endi G paragraf o'tasiz birdaniga F paragrafda o'qib o'tirmaysiz. Ular nimaga qaragan? Look at degani. Demak, pastga qarasangiz, demak, o'sha how people led their lives in the region 5 millennia ago, they are analyzing grains cultivated at that time. At the time, nimani ko'rsatyapti bizga? O'sha 5 millennia ago da, ya'ni 5 milliard yil oldingi bo'lgan narsani ko'rsatyapti. What? Grains. Grainlarga qarayapti yoki grainlarda analyze qilyapti ular. 35 ga grains bo'lganligi. 36da they are also examining objects including something. Nimanidir, ya'ni include qilingan objektlarni ham also degan joy. Pastda yana they are also looking at degan joy bor. At whether the types of pottery used debdi. Ya'ni o'sha pottery degan tekshirib deganda, endi bizda bu yerda hozir object bittagina pottery bor. Ya'ni kulolchilik narsalar, namunalar degan ma'noda kelyapti. Ko'zalarmi endi o'shani ham tekshirgan ekan. 36 ga pottery bo'ldi. Tushunarli? Hop, 32 dan 36 gacha ishlab olganimdan keyin men 37 40 ta ishladim, chunki oson. Oson deganim joyini topish oson bo'ladi. Va ba'zi joylarni o'qib ham bo'lgandim o'zim. Masalan, o'sha ismi berilgan joy qaysi edi bizda? Demak, ismi berilgan. Demak, o'sha birinchi odam bilan qidirib ketaveramiz. Masalan, David Hoodle deyotgan bo'lsa, David Hoodle degan D dan boshlab qidirsak, masalan, David Hoodle degan joyni qaysi paragrafda topamiz? David Hoodle. E paragrafda bor, to'g'rimi? Ha, Hoodle adds degan joy bor. We estimate that the weakening of the Indian summer monsoon climate lasts about 200 years before recovering previous conditions, which we still see today. Ya'ni, rough calculations degan estimate degan. We estimate degan joyi. Indicate degan ko'rsatadi, estimate that ko'rsatadiki degan joyi approximate length of period of water shortage. Ya'ni qancha vaqt davom etishi kerak. Approximate qancha bo'lar ekan bu? Taxminan 200 years. Taxminan 200 yil bo'layotganini ko'rsatadigan joyi. Demak, 39 ga D bo'lganligi o'shandan.
Keyin Dixitni gaplarini o'qisak bo'ladi. Dixitni gaplari bizda yo'q, chiqmaydi. Keyin think. Dana nimadir thinkni o'qiymiz. Uni thinkda berilgan gaplari, qo'shimcha berilgan bo'ladi. Xo'p, thinkda berilgan gaplari, berilgan hamma joyini qarab chiqarsak, A paragrafda bizda berilmagan, B da yo'q, to'g'rimi? C, D da ham berilgan joy bor, bilmaymiz. F'da berilgan, demak F'da berilgan. Considering the vast area of Harappan civilization with reliable weather systems degan joy bor. It's essential degani vital bo'lyapti. We obtain more climate data from areas close to the two great cities and also from India and Nepal. O'sha joydan ham olishimiz kerak. Ya'ni finding further information about changing environmental condition in the region, o'sha joydan environmental condition degan weather data degan narsa bo'lyapti. Ma'lumotlar olishimiz is vital, is essential. Demak, F paragrafdagi berilgan gaplarni qarab B yonida o'tyapti. Keyin demak Petri Cameron degan joyi, Petri degan joyi H paragrafda bittasi berilgan. 38 yozgan joyi. By investigating the response to environmental pressures and threats, we can learn from the past to engage with the public and relevant governmental administrative another. Examining previous patterns of behavior may have long-term benefits. Yani o'sha bizga foydali bo'lishi mumkin. Yani hozirgi kunda ishlatish mumkin degan joyi. Keyingisi yana bittasi information lacking degan joyi. Bu yerda yana bitta gapi bor edi buni. Petri B paragraph. B paragraph explains degan joy bor. There is plenty of archaeological evidence to tell us about the rise of Harappan civilization. Qanday o'sganligini bizga juda ham ko'p evidencelari bor, but relatively little about its fall. Endi uni qanaqa qulaganligi haqida ma'lumot kam ekan. Bu degani information about decline degani fall of Harappan civilization has been lacking. Lacking degani little, kam. Tushunsa B paragrafdagi gapni olamiz. 40 ga A bo'lganligi. Endi bularni o'qish jarayonida o'zi masalan 27 dan 31 gacha ba'zilariga javob topib bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Yo'q, bo'lmasa ham yana o'sha qaysi joyda ekanligini ta'min topib olamiz. Like proposed explanations for the decline of the Harappan civilization. O'sha proposed endi explanationlar bizda o'sha B paragrafda fall haqida ma'lumot berilmagan dedi va fallni sababini aytmadi B paragrafda. C paragrafda o'qiganinglarda some have claimed that major glacier fed rivers changed their course. Nimadir bo'ldi, keyin ular bunday bo'ldi, keyin ular bunga olib keldi degan joy bor. Sababini aytyapti. O'sha decline bo'lgan. Yo'q, it's unlikely that there was a single cause for the decline of the civilization. Ya'ni bittagina sabab bor deb aytish it's unlikely. Demak, juda ham noto'g'ri bo'ladi. But the fact is until now we had little solid evidence from the area for most of the key elements. Demak, o'sha juda ham key elementlardan juda ham evidencelarimiz juda ham kam evidenceimiz bor. Juda ham kam bo'lgan aniq evidenceimiz bor degan joy. Ya'ni proposed explanations for the decline of Harappan civilization explanationlar shunday bo'lgan bo'lishi mumkin degan C paragrafda berilganligi. Keyin esa reference to present day application of some archaeological research findings. Present day applicationlari qayerda berildi? Hozirgi kunda ishlatsa bo'ladigan degan joyda. H paragrafda berilgan. Hozirgi kunda degan joyi bor. We can learn from the past to engage with the public and relevant governmental and administrative bodies to be more proactive in issues such as management and administration of water supply. Hozirgi kunda ishlatish o'sha. Chale, hozirgi kunda degan o'sha present day applications misol berilganligi va pastdan o'sha some archaeological findinglardan olayotgan demak foydalanamiz. Keyingi statement o'qizlar difference between Harappan civilization and other culture of the same period. Demak, Harappan civilization berilgan joylari va boshqa culture haqida gap ketish kerak ekan. Bu A paragrafda berilgan. Like Harappan civilization was a sophisticated Bronze Age society who built the mother again, but their lack of self-mastery at the time when the Egyptians were carving and painting representations of themselves all over the temples is only part of the mastery. Demak, Harappan civilization yo'lda bo'lgan, bittasi yana Egyptian deyapti. Ikki xil society, bizda bittasi Egyptians, Misrliklar, yana bittasi qaysi bo'lyapti? Harappan civilizationlar bo'lyapti. Ya'ni orasidagi difference. But the same period, o'sha vaqtda o'zida bo'lganligi. A paragrafdan chiqqanligi 29 ga. 30 da description of some features of urban design. Designdagi descriptionlari. Buni B paragrafda berdi, qanday qurilganligi. Increased cities were built that had great baths, craft workshops, places and halls laid out in distinct sectors. Bular hammasi nima? Dizaynlari, ularda qanday joylashganligi. Dizaynlarni ko'rsatyapti. O'sha dizayn haqida berilgan ma'lumot bizda B da berilgan. 30-savolga B olasiz. Keynes the reference to the discovery of errors made by previous archaeologists. Demak,
boshqa oldingi arkeologlarning qilgan xatosi. Haqida demak berilgan ma'lumot. Previous archaeologists. Demak bu bizda dil chiqadi. Xato degan joy mana qilib berilgan. Boshda o'sha yerda found early in their investigations that many of the archaeological sites were not where they were supposed to be deb. Ya'ni o'sha bo'lish kerak bo'lgan joyda bo'lmagan deb. Ya'ni xato bo'lganligi. Deep paragrafda berilgan o'zi misolga. Xo'p, endi ikkinchi paragrafga o'tamiz. Ikkinchi passage olamiz. Xo'p, bunda ham completion bilan ishlash kerak. Completionda menimcha 18 dan 23 gacha ma'lum bo'lganimiz kerak. Kimda savol bor 18 dan 23 gacha? Chiqmaganlar bormi? 18 topganmi hali? 20. Fathers endi oddiy buni topish qiyin emas. 21, 20 oson. Sal qiynagan bo'lishi mumkin balki 22 ni ham topdim. 22 ni qaraymiz. 22 uchun bizda another study carried out science from University of Washington and University of Connecticut. Like University of Washington degan joyni qidirasiz. Bu bizda D paragrafda boshda bor. Science from University of Washington and the University of Connecticut. D paragrafda berilgan. Okay, nimani qidirishimiz kerak endi? Record speech and sound using special something that babies were equipped with. Nimadir maxsus nimadan foydalangan ekan. Demak, collected thousands of 30-second conversations between parents and their babies, fitting 26 children with audio recording West. Fitting degan equipping with o'sha bilan fit degani ularga moslashtirib qo'ygan, ularga ulab qo'ygan deyapti. Audio recording West sizda o'sha special equipment bo'lyapti. Endi West o'zini yozsangiz ham to'g'ri. Audio recording desa ham to'g'ri. Nimaga audio recording bizda bitta so'z hisoblanadi, ikkita so'zgacha yozishimiz mumkin. Javob West yoki bo'lmasa audio recording West bo'ladi. Keyin 23 menimcha vocabulary o'shani pastda beriladi. Boosted degan joyi bor. Demak, they found that frequent baby talk had dramatically boosted vocabulary regardless of socioeconomic status. Ya'ni qanaqa statusda bo'lishini qarangizlar, vocabulary boost qilgan, demak larger vocabulary bo'lgan. Much larger degani ancha katta boost bo'lganligi demak dalolat beryapti. Keyinsa men 24-26 osonroq bo'ldi menda. Birinchi bularni topib oldim. Chunki deganda yillar berilgan, joylar berilgan. Masalan qarang. Before the end of their first year. Before the end of their first year degani 1 yoshga to'lgungacha. Keyinsa before birth. Demak, ular tug'ilishdan oldingi holati. Keyinsa demak mention a baby's preference for sounds that other babies make. Demak, other babies va preference degan joy. Mana bu before the end of their first year degani 24-dagi F harfi berilgan joy bor edi. Demak 7 months and 11 and a half months degan joy bor. 7 oylik, 11 oylik va yarim oylik, o'sha yarim oylik bo'lgan holatdagi. Har xil bo'lganligi va change which occurs in baby's brain degan joyi shoda keladi. Infants were placed in a brain actuation scanner that record activity in a brain region known to guide the motor movement that produce speech depth. The results suggest that listening to baby talk prompts infant brains to start practicing their language skills. Ya'ni prompts infant brains to start practicing their language skills degani change bo'ladi miyasida, o'zgartiradi, prompt qiladi, o'zgarishga olib keladi miyasida va qachon bo'ladi bu? Before the end of their first year. Ya'ni o'sha birinchi yil tugashgacha bo'lgan paytda. F paragrafdan chiqishi. Keyinsa before birth tug'ilishgacha bo'lgan joyi tepada bo'lishini kutish kerak o'zi, chaqaloq tug'ilishgacha bo'lgan joyi. Va bizda aytgan joy bor. Most babies A paragrafda 3-xato. Start developing their hearing while still in the womb deb. Ya'ni o'sha ona qornida bo'lgan paytda o'zi hearingni develop qiladi deb. O'sha paytdan shakllanish boshlaydi. Ya'ni bu yoqda ham nima orqali bo'lyapti? O'sha shakllanadi eshitish. Demak, prompting some hopeful parents to play classical music to their pregnant bellies deyapti. O'sha pregnant bo'lgan paytlarda music eshittirgan ekan. Va example of what some parents do, nima qilgan ular? Demak, listen to music bo'lyapti for their babies benefit before birth. Tug'ilishdan oldin demak, foyda keltirish uchun. A paragraf bo'ldi. 26 keyinroq chiqdi menda. Bu yoqdagini topib bo'lgandan keyin va bu bizda chiqayotgan joy E paragrafda bo'ladi. O'rtaroq joyda this way degan joy bor. This way only the impact of the auditory cues was observed. The team then measured how long each type of sound held infant's attention depth. They found that the infant sounds held baby's attention nearly 40% longer. Ya'ni infant sound degani, ya'ni chaqaloqlarda soundi boshqalar boshqadi. O'sha adult sounddan ko'ra ko'proq attention hold qilgan ekan. Ya'ni ko'proq diqqatini tortib turgan ekan. Ko'proq diqqatini tortgan bo'lsa, qaysi bo'lyapti bizda o'sha baby's preference for the sound that other babies make. Ya'ni boshqalarda babylarda, boshqa chaqaloqlarda o'ziga bo'lgan demak ularning preferencelari. Chunki ular e'tiborini ko'proq tortgan ekan. 26 ga E bo'lganligi. Ana endi 14 dan 17 gacha. Xo'p, Mark Van Dam degan joyi bizda A paragrafda berilgan o'sha A bo'layotganligi.
Bu bizga C paragrafda beradi. C davidi. Mark one dam degan joyi bor, speech recognition degan joyi bor. Keyin bu yoqda davomida aytayapti. The idea is that o'sha odamning gapi. Says one dam degan joyi bor. Idea is that a kid gets to practice certain kind of speech with mom and another kind of speech with dad debdi. Oyisi bilan bitta speechni mashq qiladi, dadasi bilan bittasini mashq qiladi debdi. So the kid then has a wider repertoire kinds of speech to practice debdi. Ya'ni keyin uni repertuari ko'proq bo'ladi. So'zlari, gapirayotgan gaplari ko'proq bo'ladi debdi. Ya'ni the advantage for the baby having two parents each speaking in different way. Like I think fathers adult talk qiladi, mothers baby talk qiladi. Ya'ni onalari demak babylarga o'xshab gapiradi ularga nisbatan, otalari, dadalari demak ularga adult, ya'ni yosh kattalarda gapirsa, o'shani demak advantage bo'layotganligi, 16 ga A bo'lganligi. Keyin Nayran o'sha Esparzani degan joy ikkita joyda berilgan, ikkita gap berilgan bunday olganda. D paragrafda oxirida. Those children who listen to a lot baby talk were talking more than the babies they listen to more adult talk or standard speech deb. Yani bu bizada the connection between amount of baby talk babies hear and how much vocalizing do themselves. Ya'ni o'sha eshitgan va o'zlari ham gapirgan. Ya'ni o'zlari eshitgan bo'lsa ko'p eshitgani ko'p gapirgan degan ma'no keladi. Vocalizing degani o'zlarining gapirishi. 17-savolga B bo'layotganligi va yana bitta gapi, we also found that it really matters whether you use baby talk in a one-on-one context. One-on-one context degani birga bir kontekstda. Birga bir degani individual bo'ladi. Ya'ni importance of adults giving babies individual attention when talking to them. Muhimligi. The more parents use baby talk one-on-one, ya'ni birga bir qancha ko'p gaplashsa baby talkda. The more babies babble, ya'ni ko'p babble qilish boshlaydi, undan gapirish boshlaydi. The more they babble, the more words they produce later in life. Keyin ko'proq gapirish boshlaydi, ko'proq so'zlar produce qiladi. Va 14-savolga demak deb bo'lganligi. Tushunarli hammaga? Okay. Davom again? B. Okay, reading together. C qolib ketdimi bu? Patrick Rule. Connection between babies hear their own first grade speech. Xo'p, buni berilgan joyi Patrickga bizda oxirrog'idamidi? Oxirda, mana oxirgi paragrafda says co-author Patrick Rule degan joyi bor. Finding activation in more areas of the brain when infants are simply listening is significant because it means that baby brain is engaged in trying to talk back right from the start and suggests that its 7-month-old brains are already trying to figure out how to make the right movement that will produce words debdi. Ya'ni o'zi 7 oylik bo'lib qolgan paytda movementlari biladi, so'zni qanaqa produce qilish kerakligini bilib qoladi debdi. Ya'ni ular eshitishi va their own first grade speech o'zlarining demak harakatlari. Figure out how to make the right movements that will produce words degani o'zlarining demak their own efforts great speech. O'sha joydan bo'lish kerak bizda. Xo'p, ana endi writing bizada key featurelarni birinchi qarab olamiz yaxshilab. Bunda bo'lgan key featurelar qanday bo'ladi? Key feature degani o'sha yozishni o'ylab qaysi muhimligini aniqlaysiz. Xo'p, hozir bu yoqda the highest the lowest qarashimiz kerak. Eng ko'p endi China, United States ham qo'shamiz. Second most popular, ikkinchi bu boshqalardan ko'ra ajralib turganligi uchun ham. Eng kam Korean Republic haqida gaplashamiz va e'tibor beradigan bo'lsak, hammasida productiondan consumption olingan paytda deyarli hamma davlatda Germanydan tashqari production rate consumptiondan ko'ra ko'proq, lekin faqat Germanyda kamroq ekan. Farq qilar ekan. Ya'ni o'zgarish, ya'ni different boshqalardan farq qiladi, bularni ham mention qilishimiz kerak. Endi grouping qanaqa qilamiz? Grouping ham body part ajratishni qanaqa qildim? Top 5 birinchi, keyin demak bottommost, ya'ni pastdagi 5 tasini ikkinchida yozdim, ikkinchi paragraf qildim. Hop, yozayotganda interactionda biladi hamma paraphrase qilish kerak. Overviewda include qilishimiz kerak bo'lgan detallarni general termda gapirishimiz kerak. Ya'ni umumiy olganda the highest gapiramiz, lowest gapirishimiz shart emas, chunki lowestlari juda ham ko'p. Deyarli o'xshash bo'lgani uchun skip qo'ysak bo'ladi bu yoqda, aytmas ekan overviewda. Highestlarni aytamiz va noticeable bo'layotgan narsa bitta Germanydan tashqari hammasida demak production rate, consumption ratedan ko'ra demak ko'proq bo'lganligi. The graph compares 10 countries in terms of the amounts of energy they consume to produce in the year 2014. Like in terms of the in terms of what mentioned bo'lsa kerak hamma. Compare in terms of nimadir orqali compare qiladi. And davomdan overall most countries produce slightly more energy than they consume to make hamma ko'pchilik davlatlar o'zlari demak consume qilgandan ko'ra ko'proq energiyani o'zlari produce qilgan with the exception of Germany. Germanydan tashqari. Demak o'sha production rate bilan consumption rate aytib oldik. Ana endi it's also noticeable that yana bitta narsa
China and the US were the highest producers and consumers of energy. O'sha energyni produce qilgan highest levelda va consume qilganligi uchun. Joylar qana bo'lib kelgan. Katta in detaillarga qaragan bo'lsak, China produced and consumed the most energy with figures of 5,398 billion and 5,322 billion kilowatt hours respectively. Like most holda demak, ham consume qilgani ham demak o'sha produce qilgan edik. Va raqamni yozayotganda biz qaysi raqamlarni yozishimiz kerak degan savol bo'lsa, writingda why are you writing this number? Nima uchun o'sha raqamni yozyapsiz degan savolga javob berish kerak. Nima uchun buni yozdim? Highest bo'lganligi uchun. The highest bo'lganligi uchun. Bu demak task achievementga ta'sir qiladi. Task achievement bizdan nimani so'raydi? Summarize information, umumlashtiring deydi. Har bitta detalni bittalab yoz demaydi. By selecting and reporting the main features, ya'ni key featurelarda select report qilish kerak. Select tanlashingiz, misol uchun men tanladim va report qildim, yozib berdim. Highlighting degani o'sha highlight qilyapman. Highest, the most energy degan joyim highlight qilayotgan joyim. Illustrating degan joyimiz endi mana raqamlar bilan yana isbotlab beryapman o'shani eng ko'p bo'lganligini. Tushunsa, faqat raqamni o'zini yozib qo'ysangiz ham writing yaxshi bo'la olmaysiz task achievementda. Faqat raqamni yozsa, men buni eng ko'p energiyani istab olgan deb o'zini qoldirib qo'ysangiz ham baribir task achievement pastga tushib ketadi. Tushunali? Bitta joy ketdi. It was closely followed by the US and it was closely followed by US degani unga yaqin kelgan. USdan deyarli shunga yaqin bo'lgan. Which also had considerably more consumption and production rates than the rest of the countries in the list in that year. O'sha yilda o'sha listdagi bo'lgan davlatlardan ko'ra ko'proq ham consumption ham production rate bo'lgan. Va uni qavishda aytib ketdim. Production and consumption rate'larni qavishda aytib ketdim. Har safar bir xil stildan foydalanish kerak, range bo'lishi kerak bizda. Davomidan qolganlari endi masalan bizda keyingi berilganlari bor edi-ku, davlatlar. Qaysilarida? Mana bu. O'zi past o'rgan. Russia, keyin Japan, India also had high levels of energy production and consumption. Ularda ham yuqori bo'lgan. Tepadagilarni aytyapmiz-da. With figures exceeding 650 billion kilowatt hours. Demak, hammasi 600 dan yuqori bo'lgan. Umumlashtirib men. Har birini bittalab detalni aytib o'tirish kerak emas. Tushunsa, qolgan hammasida graf, misol uchun hammada bor, menimcha to'g'ri, task. Writing. Qolsanglar graf bo'yicha qarasanglar ham eng kami necha bo'lgan? Indiyadagi bizda 698 bo'lgan. 600 dan yuqori qilib, o'rtadan chiziq tortib oldim. Tushunsiz qanday bo'layotganini? Va buni qilish acceptable. Detalni hammasini sanaysiz, agar Russiani ham, Japan, Indiyani ham bittalab sanab berayotgan bo'lsangiz, demak siz detaillarni list qilyapsiz, bu task achievementni tushiraveradi. Umumlashtirish kerak shunaqa. Keyin endi keyingi paragrafda the remaining 5 countries, the remaining qaysi 5 countries? Cohesion demak bo'lish kerak. Cohesion degani bu gaplarni birga bog'lash. Nafaqat gaplar, paragraflar ham bir-biriga bog'lash kerak. Cohesion between sentence, within a sentence, between paragraphs bo'lish kerak. Bir-biriga bog'lanish kerak. Masalan, ikkita gap bir-biriga bog'landimi? It was deyapman. Keyin gap ham birga bog'landimi? Qanaqa bog'ladim? Had also bularda ham bor. Additional linker bo'lib foydalanyapti. 3 ta gap bir-biriga bog'langan. Endi bu butun bosh paragrafda remaining 5 countries deyapman. Bu yerda birinchi 10 ta davlat deb qo'ygandim boshida. Birinchi 5 tasini gapim, qolgan 5 tasi. Bulardan qolgan 5 tasi bu paragrafdan tepadagi paragrafga bog'landi. Demak, had significantly lower rates of energy production and consumption. Ularda demak kam bo'lgan, ranging from just under 450 billion to almost 620 billion kilowatt hours in the same year. O'sha yilda demak 450 bilan 620 o'rtasida bo'lgan. Qarasangiz, eng kami 449, eng ko'pi 618 Kanadada. O'shani o'rtasida bo'lgan deb aytyapman men. Tushunasizmi? O'shandan o'shangacha bo'lgan. Ulardagi davlatlar bittalab list qilamiz. Endi davomidan nima uchun Koreyani aytishimiz kerak? Koreyada eng kam bo'lgani uchun key feature, the lowest aytishingiz kerak. Yana nima uchun German aytishimiz kerak? Different from others. Boshqalardan farq qilgan uchun. Bularni alohida aytamiz. Demak, the Republic of Korea had the lowest figures generating produced the synonym bu, generating 485.1 billion kilowatt hours and consuming for 449.5 billion kilowatt hours. Ve ikkalasi bo'lgan. In turn, respectively qo'ysangiz ham farqi yo'q. Nima ikkalasi ham consuming o'zini bo'lgani uchun uni yozmadim. And it was only Germany, faqatgina Germanyda bo'lgan, that consumed more energy than it produced with 582.5 billion and 526.6 billion kilowatt hours in turn. And all the in turn, respectively, o'lchamlabdi. Nima uchun o'sha raqamlarni yozganini tushundinglar, qana bo'lib kerak. Demak, Chinani yozdim, highest bo'lgani uchun, United States yozdim, second most popular bo'lganligi uchun, o'rtadagisini umumlashtirib oldim. Kanadani yozmadim, France, Brazil yozmadim, bular o'rtadagi. Tushunasizmi? Not key feature emas. Key feature bo'lgan lowest bo'lgani uchun Koreani yozdim. Key feature different bo'lgani uchun Germanyni yozdim. Qolganini yozmadim. Tushunali qana bo'lib kerak. Bu demak bizda task qismi. Ana endi xo'p,
Discussion essay ekan. Discussion essay yozish bir necha usullari bor. Discussion essay yozayotganingizda masalan paragrafingda ikki tarafni birinchi discuss qilib turib oxirida o'zingiz ideyangizni berib qo'ysangiz berayotgan versiyasi bor. Bu yerda ikki tarafda ham equally important dedim. Ya'ni ikkalasi ham teng dedim. Balanced demak approachdan foydalanib yozdim. O'sha xavfsizroq bo'ladi, chunki agar siz language zanch bo'lsa, yo'qotib qo'yish mumkin controlni. Demak, boshlayapman. There are many competing views on prioritizing subject at school. Bu bizlar nima? General statement. Optional, buni yozsangiz ham yozmasangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. Lekin o'zim prefer qilaman. O'sha so'z kam bo'lib qolmasligi o'laroq, lekin so'zda mol bo'lmaydi, lekin yozib qo'ygan yaxshiroq. Some people favor history over other subjects, favor something or something else bo'lsa, bittasidan boshqasidan ko'ra afzal ko'radi. Ya'ni more important degani bunda. More important previously. While others believe subjects with real world applications such as science and technology have greater importance. Boshqalar buni muhimroq deb biladi biz. Paraphrase qilindi. Ikkinchi gap poly paraphrase bo'ldi. Endi uchinchi gap bizda thesis statement. Thesis statementni maqsadi demak, birinchisi main ideas bilan position berish mumkin. Ikkinchisi planda aytish mumkin. Ikkalasini ham qildim. Qanday deyman? This essay will explain why all subjects are essential to the well-rounded development of children. Men bu essay demak butun bolani rivojlanish uchun nima uchun hamma subjektlar muhimligini aytmoqchiman. Ya'ni faqatgina bittasi ikkinchisidan muhimroq emas, ikkalasi ham hammasi muhim demoqchiman. Demak, on the one hand, those who support including history in the school curriculum as an important subject side bo'lyapti. Qarang, men bu yerda complex noun hosil bo'lgan. Those who support degan joyi mana buni something o'rtadagi noun. Side degani misol keltiradi, various benefits that it might bring. Nima bring qiladi? O'sha including history in the school curriculum. Ya'ni o'sha muhim subject sifatida history'da include qilishda yoqlayotganlar, support qilayotganlar benefitlarni, bir nechta benefitlarni demak misol keltirishadi. The first thing worth noting in the birinchisi o'shanda is that o'sha benefitlarning bittasi by learning about successful people in the past, children can follow their path and build their own future life. Demak, birinchi advantage o'sha uchun o'tgan zamonda bo'lgan muvaffaqiyatli odamlarni o'rganib, tarixini, ular ham ularning follow path, ularning yo'lidan borib, ular ham kelajakda demak muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin. Birinchi advantage tarixning muhimligini. Additionally, qo'shimchasiga knowledge about history can assist people in dealing with today's problems. Ikkinchidan, o'sha tarixdagi bilimlarimiz bizda hozirgi kundagi muammolarga yechishga yordam berishi mumkin. Qanday bo'ladi bu? For example, we previously had a pandemic similar to the one we live these days, and hozirgi kunda yashayotgan pandemiyaga o'xshagan pandemiyalar bo'lgan. And it was that past experience va o'sha past experience bo'lgan, tarixdagi past experience bo'lgan that helped people overcome this challenge to a great extent. Ya'ni o'sha o'tgan zamonda ham pandemiyalar bo'lgan, o'sha paytdagi pandemiyalardagi olingan tajribadan foydalanib, hozirgi kunda o'sha tajribalardan qo'llanib, bu challenge-ni overcome qilishimizga to great extent, ya'ni katta miqdorda overcome qilishimizga yordam beryapti. Thus, endi bu yerda close ko'rinish yozilmayapti. Umbrella term bo'lyapti. Umbrella term degan umumlashtirish. We cannot deny learning about the past. Endi pastni deny qila olmaymiz. Ignore qila olmaymiz bunday bo'lganda. Peel structure bor. Writing yozayotganda, paragraf yozayotgan paytda, paragraf yozayotganda qanday qilamiz? Qarang. Peel degani point berish kerak. Muhimligini aytdik. Keyin bu yerda extend keyin example kelish kerak. O'rnalashtirishim ham mumkin. Keyin bu yerda link bo'lish kerak. Link back to the question. Ya'ni savolga yana bog'lashimiz kerak. Savol bizdan qaysi biri muhimroq degan bo'ldi? Muhimroqligida history'ni ignore qilmayapmiz deb savolga biz reference beryapmiz, link back qilyapmiz. Qilolsangiz stronger bo'ladi argumentingiz yoki paragrafingiz. Qilolmasangiz shart emas bu. Tushunali? Agar yozolsangiz yaxshi, yozolmasangiz ahamiyati yo'q. Buni bal tushadi degan joyi yo'q. And no less important is the role of teaching science and technology related subjects. Gap qanday bo'lyapti bu yerda? Qanday grammatikadan foydalangan? No less important is the role of teaching science and technology related subjects. Inverse bo'lyapti bu yerda. O'z aslida the role of teaching science and technology related subjects is no less important bo'lishi kerak edi. Ya'ni muhimligi kam emas. Tepadagini muhim dedik. Buniki ham muhimligi kam emas deyapsiz. Tengligini ko'rsatyapsiz bunday bo'lganda. Demak, math, science and computer programming all have practical use in our lives. Ularning hammasini hayotda amalda qo'llaydigan, foydalanadigan joylari bor. And not allocating enough time on these, ularga yetarlicha vaqt sarflamaslik can lower children's employment in the future. Kelgusida ish topishligiga ta'sir qilishi mumkin deyapmiz. Demak, this is especially true in this technology driven world. Demak, hozirgi kunda o'sha texnologiya boshqarilgan dunyoda ayniqsa to'g'ri bo'ladi.
where digitalization is displacing numerous jobs with automation. Ya'ni o'sha raqamlashtirish ko'plab demak ishlarni o'rni egallab turayotgan paytda bu ayniqsa to'g'ri bo'ladi. Ya'ni technology related, science related subjektni o'rganmaslik, ularni muhim sanamaslik o'sha ishsizlikka olib kelishi mumkin keyinchalik. Demak, muhim dedik. Keyingi davomidan furthermore, undan ham ko'ra muhimrog'i, technology makes our life easier. Hayotimizni osonlashtiradi. Qanaqa osonlashtiradi? With the help of it, demak o'sha technology bilan degan ma'noda kelyapti. We can manufacture electric cars, create instant messaging platforms nowadays. Hozirgi kunda o'sha manufacture qilish mumkin mashinalarda, elektron mashinalarda yoki bo'lmasa messaging platformalarda yaratishimiz mumkin. Va all these developments would not be available, bularning hammasi bo'lmasdi without special knowledge and training in this field. Mana shunda sohadagi maxsus bilim va trainingsiz. Ya'ni texnologiya ham muhim dedik bu yerda. Bu yerda history muhimligini ko'rsatdik, ikkinchi paragrafda texnologiya muhimligini ko'rsatdik, ana endi conclusion kelamiz. In conclusion, although some prefer history to other subjects or vice versa, ya'ni ba'zilar historyni boshqa subjektlardan ko'ra prefer qiladi yoki teskarisi, ya'ni boshqa fanlarni historydan ko'ra afzal ko'rsa-da, I believe they are all equally important. Ular hammasi teng, ya'ni restate qilib o'zim positionimda, and as each subject, chunki har bitta fan has a role to play in children's oral development. Chunki ular hammasini bolaning umumiy rivojlanishida demak o'ynaydigan roli bor deymiz. Therefore, shoda to'xtatsangiz ham bo'ladi. Bitta gap bilan conclusion qilsangiz ham bo'ladi. Qo'shimcha comment bersangiz ham bo'ladi. Therefore, subjects of all kind, shuning uchun ham hamma turdagi subjektlar should be included in the school curriculum so that children can learn and build their own future life. Yoki future. Ya'ni bolalar o'sha o'rganib, o'zlariga kerak bo'lgan sohani hayotida o'sha kelajaklarini qurish uchun. Tushunarli qana bo'ldi keling. Hammaga rahmat, kelganingiz uchun, qatnashganingiz uchun. Va men endi asosiy experience-ni bu yoqda share qilaman. O'sha 5.5 dan 8 kelganligimda, eng asosiy joyi endi boshlandi bunday bo'lganda. Birinchi savol. Egasi olgan, o'qib ko'ramiz. Reading bunaqa savolga javob berishim kerak ekan. Listening and reading oson bo'lishi qaysi oyda tushish ehtimoli katta? Oyda ahamiyati yo'q. Oson qiyinligini ham ahamiyati yo'q. Hammasiga to'g'ri bo'lishimiz kerak. Endi masalan, to'g'ri ba'zilar aytadi, masalan dekabr oyida yoki bu oyda oson bo'ladi, lekin dekabrdagi qaysidir test osonroq bo'lishi mumkin. U oson bo'lib osonroq tushadigan test boshqa testlarga nisbatan har qanday oyda bo'lishi mumkin. Chunki bitta oyda belgilab topshirish shart emas. Va mening maqsadim tayyor bo'lgan topshirish kerak. Endi listening readingga bog'liq emas, speakingga bog'liq. Misol uchun application bor, assistant app bilasizlar, to'g'ri? Hamma ishlatadi. O'shandagi savollar chiqqanligi uchun, undagi savollarga tayyor bo'lishingiz uchun ham tavsiya qilinadi aprel oyida, avgust oyida, dekabr oyida imtihon topshirish. Chunki masalan yanvar oyida yangilangan bo'lsa savollar aprelgacha imkoniyat bo'ladi tayyorlanish uchun, shug'ullanish uchun. Yoki may oyida yangilangan paytda avgust oyigacha shug'ullanish uchun vaqt bo'ladi. Yoki bo'lmasa sentyabrda yangilanganda dekabrgacha vaqt bo'ladi shug'ullanish uchun. O'shaning uchun ham tavsiya, demak, aprel oyida, avgust oyida yoki bo'lmasa dekabr oyida. Birinchi bir hafta listening 22 dan 27 dan 6.5 ga chiqarish imkoni bormi? Imkoni yo'q narsani o'zi yo'q. Nima qilish kerak? Tayyorlanish kerak. Xo'p, muammoni aniqlash kerak. Misol uchun readingda bir xil narsani qilirish qayta-qayta masalan oshirishga olib kelmaydi. Change bring change deymiz. Ya'ni o'zgarishlar olib keladi. Masalan, sizda muammo language da bo'layotgan bo'lsa, bu uzoqroq vaqt oladi. Chunki language building, vocabulary, grammar da shakllanish uchun masalan 1 oy, 2 hafta vaqt yetarli emas. Bu uzoqroq vaqtda shakllanadi. Agar sizda strong language bo'lsa, grammar, vocabda muammo bo'lmasa, faqat muammo is test taking skilllarda bo'layotgan bo'lsa, savollarning strategiyasi bo'layotgan bo'lsa, bir haftada ham o'sha scoringizni, o'sha berib o'tganingiz demak 22 dan 5.5 dan 6.5 7 ga scoringiz mumkin. O'shana holatlar bo'lgan. Masalan uchun menda o'zimni grammatika ustozim IELTSga tayyorlanganda topshirgan paytida ularda masalan IELTSda test taking skill va grammar vocab zo'r lekin. Bir hafta, 2 hafta vaqt yetgan o'sha IELTSni topshirmagan holatdan 7.5 olishgacha. O'shanday. Ya'ni language kuchli bo'lsa, vaqt kamroq ketadi. Agar muammo language da bo'layotgan bo'lsa, unda uzoqroq vaqt ketadi. Uni bir hafta, 2 hafta deyolmayman. Hop, how to training listening part 4 deyilgan lecturelar, demak lecturelarda academic language ishlatiladi. Academic paperlarda o'qish kerak-da. Misol uchun articles o'qish kerak, listening formati to'g'ri keladigan. O'sha nodagi listening section 4 ga to'g'ri keladigan. Masalan, zo'r source bor, Guardian Weekly. Elementary, intermediate, advanced level bor. O'quvchilarga beraman, foydalanishga, o'sha har xil leveldagi o'quvchilarga. Va o'shandagi berilayotgan ma'lumotlar aynan listening section 4, part 4 da kelayotgan ma'lumotlarga o'xshash. Vokablari o'xshash, kontekst o'xshash. O'shanda kontekst o'rganganingizdan keyin, qayta-qayta o'rganganingizdan keyin, demak, listeningda ham tushunishni osonlashadi. Listening readingda multiple choice savollar. Multiple choice'da o'zida har xil strategiyalar bor. Birinchi navbatda o'sha short memory 2-3 ta gapga chiqara olish kerak.
Keyingisi Tricks and Traps yaxshilab bo'lgan bo'lishi kerak. Tricks and Traps Everest YouTube kanalida 10 yilligi bo'yicha bo'lgan marafon bo'lgan listeningdan Tricks and Traps degan mavzuni men video qilganman o'zim. Everest YouTube kanaliga kirsanglar, bor o'sha video, hozir ham bor. Yoki yana bir marta o'sha Mock kanaliga tashlab qo'yamiz, qayta ko'rishingiz uchun YouTube'dagi linklarni. Tricks and Traps anchaga o'zgartiradi sizni multiple choice topishingizni. Multiple choice masalan tushunib turibsiz, javob xato olyapsiz, demak o'sha qopqonlarga tushyapsiz. Qopqonlar qaysi joyda sizni aldayotganligini yaxshilab tushuna olsangiz, listeningda muammo kamroq bo'ladi. Agar comprehensionda muammo bo'layotgan bo'lsa, unda o'sha gap language'da oshirishni uzoqroq kerak. What can I do to improve my comprehension? Comprehension demak listeningda, readingda bo'layotgan bo'lsa, birinchi o'sha kontekst tushunish kerak. Masalan, IELTS kontekstida academic. Ya'ni akademik kontekstdagi audiolar va akademik kontekstdagi demak passagelar yoki tekstlar bilan ishlash kerak ko'proq. Bunda o'sha bilmagan chiqqan so'zingizni, sizda bilmaydigan chiqqan so'zni hammasini yodlash kerak. Yodlaganda ham definition bilan qanday kontekstda ishlatilishi va gap tutsangiz yana ham yaxshi bo'ladi. Va comprehensionda yana bitta oshirish usuli o'zingiz qiziqadigan ma'lumotlarni o'qish. Qanday bo'lishi mumkin? Masalan, siz science ga qiziqsangiz, science related articles o'qishingiz mumkin. Math bo'lsa, math related bo'lishi mumkin. Qanday sohada bo'lsa, o'shanday sohaga taalluqli bo'lgan artikellar o'qish. Bularda kitoblar bor, math book, crime book bor, science book bor, har xil kitoblar bor. O'quvchilarga shuni tavsiya qilaman, o'zlari tanlaydi kitobni. Qaysi artikel o'qish kerakligini o'zlari tanlaydi. Katta levelda, graduation levelda, international oxirgi graduation levelga borgan paytda beraman. Ya'ni artikel har kuni bitta o'qish kerak, o'zi yoqtirgan sohada. Siz yoqtirgan sohangizni o'qiyapsiz-ku. Birinchidan ma'lumot olishga qiziqyapsiz, bilmagan so'zni o'rganishga birdan qiziqasiz, zerikarli bo'lib qoladi va comprehensioningizdan oshadi. O'shanda, ya'ni o'zingiz qiziqadigan sohadagi audiolar yoki tekstlar bilan ishlash kerak. Keyingi konsentratsiyani yo'qotmaslik uchun listeningda nima qilish kerak? Hop, concentration yo'qolishiga sabab har xil bo'lishi. Charchoq birinchi sabab. Charchoq degani masalan, bir kun oldin masalan siz 4 soat uxlab, ikkinchi kuni imtihonga borayotgansiz, to'shni o'tkazib qo'yasiz. Konsentratsiya bo'lmaydi. Ya'ni good night sleep bo'lishi kerak. Kamida bir 8 soat, 7 soat uxlab boring imtihonga. Birinchisi. Keyingisi konsentratsiya uchun boyaga imtihonni boshlanishdagi aytdim tiplarda, anxietyni yo'qotish uchun nafas mashqlari bor. Men o'quvchilarga prikol qaytaman, kulgili qilib aytaman, ba'zi paytlarda para-para 2 kishi uchishga kelayotgan bo'lsa, agar yoningdagi hamrohing dovdirayotgan bo'lsa, yuzga shapalak bilan ur deyman. O'ziga keladi-da, ya'ni o'zingizni yo'qotib qo'yasiz chunki yo'qda. Tushunasiz degan har xil usullari bor. Masalan, men o'zim listening qilayotganda tashqarida imtihonda fokus faqat listening bo'ladi, lekin tashqarida o'quvchilar imtihon qilayotgan paytda, listening qilayotgan paytda o'zim tinchilab o'tiraman, uxlab qolmaslik uchun. Uyqu kelib qoladi chunki o'rtada salgina vaqtda ham. Uxlab qolish degan o'sha konsentratsiyani yo'qotishda, yo'qotmaslik uchun. Tushunsa qanday bo'ladi kerak? Qaysi usul sizga ishlaysa o'shani qilish kerak. Yana bitta tip berilgan, har doim bir xil anodan foydalanish. Atirdan imtihonda atir emas, unda o'sha mushkambar deb berilgan, mushkambarga o'xshagan surtiladigan narsa, mint deyilgan. Ya'ni siz masalan dars qo'yayotgan paytda imtihonda o'sha narsani hidlaysiz. Chunki qaranglar, hid va yana bitta demak sens bor. Esda qoldiradi-da, o'sha xotirani o'sha orqali ishlaydi. Hid bilan nimani eslab qolasiz masalan. O'sha hid bilan eslab qolish bo'lganidan keyin siz o'sha hidni hidlaganingizda miyangiz switch bo'ladi-da. Har safar o'sha hidni hidlaganingizda imtihon formatiga o'tib olishingiz mumkin. Bunaqa tip ham bor. Endi qaysi bir ishlaysa o'shani ko'rish kerak. Preparation davomida vaqtni to'g'ri taqsimlash. Vaqtni to'g'ri taqsimlash uchun prioritize qilish kerak. Nima muhimligini ajratib olish kerak. Masalan, imtihonda o'zim ham tayyorlanish jarayonida o'quvchilar bilan bo'ladigan holat. Hozirgi kunda eng aktualni bo'lib turibdi Instagram, Telegram va TikTokdan foydalanish. O'quvchilar keladi, dars qilishga vaqtim yo'q deydi, lekin telefonidan tekshirsam, kamida 3 soat, 4 soat Instagram yoki Telegramga ketgan bo'ladi vaqt. Hop, o'qituvchilarga ham tavsiya qilgan bo'lardim tekshirishini. Aldaydi o'quvchilar, ishonmayman men hech qachon. Agar ishontirib bera olsa, haqiqatan ham o'sha juda ham zarur ish bo'lganligini yoki bo'lmasa oldin ogohlantirgan bo'lsa, muammosi yo'q. Agar o'shanday masalan dars qilmay keldi, vaqtim bo'lmadi dedi, men telefonni shaxsiy narsasi ko'rilmaydi, nastroykasiga kirib, o'sha settingsga kirib turib, qancha vaqt nimaga ketganini ko'rsa bo'ladi. O'shani ko'rganda agar ortiqcha narsaga vaqt sarflangan bo'lsa, telefonimni bermayman o'sha dars qilmagungacha. Bir kun ikki kunlab telefon qo'yib ketayotgan o'quvchilar ham bor hozirgi kunda. Va bu faqat o'quvchilar foydasiga. Agar o'qituvchisiga shuna qilayotgan bo'lsa, rahmat ayting ustozga. Sizni o'ylab qilyapti. Chunki bu ortiqcha ish o'zi aslida ustozlar uchun. Qo'shimcha vaqt sizga vaqt ajratish kerak, vaqtni topshirish uchun. Tushunsa qanday bo'layotganligini. Ya'ni muhimligini ajrating va muhim emas narsani kamaytirish kerak. Men o'zimda ham shunday bo'lgan chunki. O'sha 8 dan 8.5 ga tayyorlanayotgan vaqtimda IELTSda o'sha vaqtim yo'q degan bahonalar men o'zimda ham bo'lgan. Qaraganman Instagramga soat kamida 3 soat vaqt ketgan, 4 soat YouTube'ga ketgan, 7 soat vaqt qoldi o'zida. Qo'shilib. Limit qo'yganman. Instagramga yarim soat, Telegram, o'sha Instagram, YouTube'ga yarim soat, Telegramga 1 soat qo'yganman. Juda ham zarur bo'lsa kiraman, lekin 15 minutda yana o'chadi. Limit qo'yganiga vaqt ochildi-ku, to'g'rimi? O'sha paytda keyin tayyorlanganman o'zim.
O'shani tavsiya qilaman. Limit qo'yish kerak yoki shunchaki voz kechish kerak qanchalar vaqt. Sizga zarur emasmi, muhim emasmi o'sha narsani. Men bilib o'ylayman, masalan, o'sha narsa sizga nimadir yaxshilik keltirmaydimi yoki foyda keltirmaydimi, pul keltirmaydimi, o'sha narsani voz keching. O'ylab ko'ring o'sha narsani qilayotgan ishingizni. Instagramdan pul topmayapsizmi? Content creator emassiz-da siz, consumersiz. Ya'ni iste'mol qilyapsiz shunchaki ma'lumot. Tushunasizmi? U narsa sizni demak miyangiz birinchidan yemiradi, ikkinchidan vaqtingizni ham bekorga ketkazadi. Haliga Instagramda masalan siz ishingiz Instagramda bo'lsa boshqa gap. Tushunsa qana bo'layotganligini. Yoki masalan Instagramda kimgadir foydali bo'ladigan ma'lumotlarni share qilayotgan kanallar bor. Misol uchun shunaqa kanallar bor, zo'r ma'lumotlar share qiladi. Ularni masalan qilayotgan ishi befoyda emas, ketayotgan vaqti befoydaga emas. Lekin siz o'shanaqa holat ikki tarafdan bittasi emasmi? Tamom, o'sha narsadan voz keching. O'sha narsa keyin demak vaqtingizni ochilishiga sababchi bo'ladi. Demak, readingda passage 3 da vaqt qolmayotgan bo'lsa nima qilish kerak? Passage 3 da vaqt bo'lmayotgan time management, passage 1 ga yoki passage 2 ga stak bo'lib qolayotgan bo'lishi mumkin. Qiyin savollarga vaqt ajratib, ya'ni ko'p qolib ketayotgan bo'lishi mumkin. Agar vaqtni o'ziga sarflasangiz, passage 1 ga 15 minut, passage 2 ga 20 minut, uchinchisiga 25 minut vaqt qoldirsangiz, ulgurasiz. Ya'ni qiyinlarni tashlash kerak, osonlarni ishlash kerak bu yoqda. Masalan, siz hozir passage 3 ga to'liq o'rganayotgan bo'lsangiz, katta ehtimollik bilan 3-passagega kelayotgan oson savollarga javob bera olmaysiz, bal yo'qotasiz. O'zingizni maksimalizm emasda u sizni. Time management ushlash kerak, o'sha berilgan passagelar uchun 15 minut, 20 minut, 25 minutda o'zini joyida qo'yib ishlatish kerak. Keyinchisi, readingda hamma savollarga ulgurish uchun nima qilish kerak? Demak, aytdim, readingda o'zimman yaxshi javob topish uchun kerak bo'ladigan narsa birinchisi language, ya'ni comprehension, tushunishingiz kerak. Ikkinchisi test taking skills, testni ishlash, qaysi savol turi bilan qanday ishlash kerakligini bilishingiz kerak. Uchinchisi time management, vaqtni yaxshi manage qilish kerak. Reaction bo'lish kerak, bunday olganda. O'sha uchalasi birlashganda reading yaxshi bo'ladi, bunisi yo'q. Bittasi misol uchun zo'r comprehension bo'lib turib, sizda reaction kam bo'lsa, test taking skill bo'lsa, baribir javob topolmaysiz, yaxshi bo'la olmaysiz. Yoki testga zo'r strategiyani bilasiz, lekin tushunmaganingiz uchun javob olmaysiz baribir. Comprehension yaxshi bo'lsa. Shuning uchun hamma skilllarga, demak, comprehensionga ham, test taking skillga ham birga ishlash demak tavsiya qilinadi. Endi preparation jarayonida bo'layotgan demak savollar. Realismda how to handle stress and how to do the test with full concentration realism. Bunga javob berdik. Yana qanaqa konsentratsiya ushlash kerakligini. IELTS qachon topshirish kerak? IELTS ga tayyorman degandan keyin registratsiya qilish kerakmi yoki mock javoblariga kelib chiqibmi? Xo'p, o'sha mockdagi javoblarga qarab, misol o'quvchilarga registratsiya qilayotgan paytimda so'rayman, necha ball uchun harakat qilyapsan? Masalan, 5,5 uchun harakat qilayotgan bo'lsa, uni men majburlab 7 qildira olmayman, chunki 7lik bosimni ko'tara olmaydi u. Tushundingizmi? 7 ga harakat qilyapman desa, mock natijaga qarayman. Oxirgi 3-4 mockga qaraymanda o'rtachasini olaman. Va o'sha o'rtacha mockdagi natijasi o'zi kutayotgan natijaga yaqin emasmi? Kamida 2 hafta vaqt kerak. Uni o'sha kutayotgan natijasiga. Bo'lmasa undan ham ko'proq vaqt ketishi mumkin. Skill shakllanish uchun va odatda surdirtiramiz imtihonlarni. Imtihonlarni keyingi sanaga surdirtiramiz agar tayyor bo'lmayotgan bo'lsa. Ya'ni mockdagi natijalarga qarab olgani yaxshiroq. Men o'zimda ham shunday bo'lgan. Masalan, men o'zim EVERESTda o'qigan paytimda 2019-yilda Qushto'ka o'roqda o'qiganman. Moklarimdagi o'rtacha natijam, o'sha bir oy to'liq kirgan natijam 7,5 bo'lgan, overall ham imtihonimda ham 7,5 chiqqan. O'sha o'rtacha balga qarash kerak. To'g'ri, ba'zida qiyin, ba'zi oson test tushishi mumkin mockda, lekin o'rtachasiga qarab decide qilavering. Hech bo'lmasa oxirgi 5 ta testingizga qarab. Shoshilmaslik kerak agar yuqori balga harakat qilayotgan bo'lsangiz. Keyingi IELTS examda CD variant topshirgan ma'qul yoki papermi? Menga CD qulay masalan o'zimga. Kimga qanday bo'lsa o'shanda qulay bo'lsa o'shani qilish kerak. CD nimaga qulay? Birinchidan ko'p yozib o'tiraman, writingda menga typing tezroq bo'ladi. Xohlagancha edit qilaman. Keyin readingda masalan ancha oson, user friendly. Masalan, ekranda bu tarafda savollar, bu tarafda o'ng tarafda savollar, chap tarafda matn bo'ladi. Javoblarni topishga anchagina qulay bo'ladi. Paperda mana varoqda yo boshqa qatlab o'tirgandan ko'ra. Va yana ko'chirishga qo'shimcha vaqt shart emas, birdan o'sha kirgizgan javob oladi. Listening readingda faqat reaction kerak. Shunchaki computer literacy bo'lsa bo'ldi. Kompyuter savodxonligi. Siz oddiy masala uchun ekranni pastga sivirni tiqib qo'ya olmasangiz, pastga tushirib qo'yishni bilmasangiz, noganda chaynik bo'lsangiz, tavsiya qilaman, CD topshirishni. Faqat typingda o'zi emas, u computer literacy kerak. Misol uchun copy paste style qila olmasangiz, masalan, copy qilib yana pastga qo'ysa, qila olmayotgan bo'lsangiz, tavsiya qilaman, lekin kompyuter yaxshisi CD variant, lekin mock ishlang. Men o'zim ham birinchi marta CD topshirgan paytimda qanchalik skill zo'r bo'lishidan aytdingizda, o'tgan yil mayda topshirganimda, masalan, listeningim 7 chiqib qolgan. Listening kamdan kam, demak 7 chiqmaydi o'zi. O'sha 9 chiqqaniga kam bunday holat chiqishi. Sabab o'sha bilmaganman format. Qanaqa savollarni o'zgartirish kerakligini, ekrandan ekranga o'tish kerakligini. Bundan olganda mock imtihonga kirib ishlaganim, birinchi mock testim bo'lgan. Keyingi safarga o'sha keyinroq ko'tarib olganman ma'lum. Tushunali? Keyingi preparation 5-8 gacha vaqtda, qisqa vaqtda chiqish uchun ko'proq practice qilgan foydalanib yoki bo'lmasa journalist kuchaytirish kerakmi? Hop, practice'da muammo bo'layotgan bo'lsa, test taking skill'larni yaxshi o'rganmagan bo'lsangiz, test taking skills. Agar comprehensionda muammo bo'layotgan bo'lsa, comprehension. Men rotatsiya qildiraman. 15 kun, 15 kun. 15 kun vaqt masalan test taking skillga ishlaydi, test bilan ishlaydi bola. 15 kundan keyin natija o'zgarishiga qarab comprehensionga beraman vazifa. Yana 15 kun ishlagandan keyin yana o'zgartiramiz, rotatsiya qilamiz, o'zgartiramiz. O'sha birga olib ketish kerak, faqat practice o'zi ham bo'lmaydi. Tushunasizmi?
Faqat comparison ushlashib qolsa bo'ladi. O'z ikkalasini bir-biriga almashtirish kerak. Va qisqa vaqt yetarli emas. Bir kun comparison, bir kun test qilsangdan maza qila olmaysiz. Ya'ni o'sha tushunishingizga ozroq vaqt kerak. 2 hafta vaqt normal shuncha. 15 kunda demak, vazifalarni o'quvchilarga bo'lib beraman, update qilib beraman. Keyingi where we can take the IELTS recent real IELTS exams. Recent exam paperlar IELTS actuallar chiqqan. Actuallar shart emas. So'z aytdim-ku. Cambridge'dan to'liq tugatmasdan ichkari kirib 9 olganlar ham bor, masalan, listeningni. Ya'ni siz test qidirmang, ishlagan testingizni o'zini qayta-qayta qilavering, o'shani tahlil qiling. O'sha tahlil degani nima degani? 40 tadan 40 ta chiqmagungacha tushunib, hamma so'zini, hamma berayotgan tiplarni, o'sha triklarni tushunmaguningizgacha qayta-qayta ishlashsiz bo'ladi bu. Mana keyword table degan narsa bor readingda. Keyword table qanday bo'ladi? Masalan, hozir bizda mana bunaqa qildik-ku, yozdik-ku, to'g'rimi listeningda. Masalan, fast results mana bunga teng bo'ldi. Ya'ni keywords yo'qda. Keywords in questions, ya'ni savollardagi keywordlar. Keyingisi similar words in the text yoki bo'lmasa audio. Mana shunaqa qilib 10 ta testni mehr berib ishlang, hammasini tahlil qilib ishlang, o'shitib ko'rasiz. Faqat sabr qilish kerak ungacha. Birdaniga bo'lmaydi bu. Tushunali? Keyingi savol o'qituvchi tanlashda nimaga e'tibor berish kerak? Endi bunga men hozir javob bera olmayman, bilmayman. O'qituvchi o'zi success bo'lsa, mana bu yerda yozaman, success nimaga bog'liq? O'quvchining success. Muvaffaqiyatli bo'lish uchun. O'sha narsani yaxshilab tushunish kerak. Birinchidan, student o'zi. Ya'ni studentni o'ziga bog'liq bo'lgan joylar bor. Keyingi parents bizda. Keyingi teacher. Student deganda student willing tushuniladi. Ya'ni o'quvchi o'sha narsaga willing bo'lish kerak, xohish bo'lish kerak. Majburlab o'qiyotgan bo'lsa, siz masalan kimyo biologiyasiga qiziqasiz, ota-onangiz sizni ingliz tilini o'qishga majburlayotgan bo'lsa, ayting, tushuntiring, men ingliz tilini o'qimayman. Kimyo biologiya o'qiyman deb. Chunki willingness bo'lmasa foydasi yo'q, qancha pressure bo'lsa ham, qancha bosim bersa ham o'qimaysizlar bilan. Natija bo'lmaydi. Keyingi parent support har taraflama. Siz masalan uchun ayniqsa graduation level'dagi alohida ta'kidlayman, mana shu narsani yozib berib tushuntiraman. Ota-ona tushunish kerak, siz qilayotgan ishingiz oson emas, birinchidan. Va bu demak vaqt talab qiladi, xarajat talab qiladi. O'sha narsani to'liq joy-joyida bo'lsa, keyin demak sizda yana o'sish bo'lishi mumkin. Va teacherga kelganda teacher's excellence. Ya'ni o'qituvchini demak excellence, ya'ni bilimi deganda o'sha bilimni yetkazib bera oladi. Siz darsga kirgan paytingizda ma'lumotlarni tushunyapsizmi yo'qmi? Yoki darsga kirib shunchaki quruq gap eshitib chiqib ketyapsizmi? Tushunasizmi? Nimadir yangi narsa o'rganmayapsizmi? Darsga kirdingiz, nimadir yangi narsa o'rganmaysiz? Tavsiya qilmayman. Kirib nimadir yangi narsa o'rganyapsiz o'sha ustozdan, o'rganayotgan narsangiz bormi? Demak, davom ettirish kerak. O'sha ustozni davom ettirish kerak. Kim bo'lsa qat'iy. Tushunali? Demak, student willingness, parent support va teachers excellence. O'sha narsa bizda demak kerak bo'ladi success uchun. Keyingi uyga vazifa qilishda yanchalik qanday o'qitsa bo'ladi? O'sha gap demak boya javob berdik. Ya'ni eng muhimini ajratib olish kerak va qiyinlardan boshlash kerak. Vazifani o'zi readingda oson savollardan boshlaymiz dedik-ku. Uyga vazifa qilayotganlarda tavsiyam eng qiyindan boshlang. Qiyinlik bo'lgandan keyin osonlarni qilishni psychological nima deb oladi? Trick degan miyangizga. Oson qilish keyin bemalol bo'lib ketadi. Xuddi mana bu narsaga o'xshab. Mana your level dedik, to'g'rimi? Siz qiyinroq narsani qilgandan keyin o'zingiz leveldagi narsa oson bo'lib qoladi-da. Tushunasizmi o'tganligini? Ya'ni qiyin varsani birinchi ishlab, keyin osonga o'tganda yaxshi tavsiya beradi, o'sha effekt beradi. Xo'p, Usmonjon aytib ekan, speaking paytda tansiz bo'lib qolishini oldini olsa bo'ladimi? Speakingda fluency degan muammo bo'layotgan bo'lsa, bo'ladi. Fluencyda birinchidan bir nechta aspektlari bor. Masalan, fluencyda fillerlardan foydalanish kerak. Natural fillerdan, ya'ni to'xtalib qolishda deb o'ylab turishni o'rgan, masalan, like, just, well, you know, right. Ko'rinish o'xshaydigan demak fillerlardan foydalanishingiz kerak. Va masalan, ba'zi so'zlar bor, function bor, o'zining funksiyasi bor. Masalan, actually deb boshlasangiz har safar javobni har doim to'g'ri kelmaydi u narsa. Nima uchun? Mana xatoni to'g'rilashini o'rta ishlatiladi. Yoki bo'lmasa to kick off deb boshlasangiz, boshlashiga degani. The first thing to know yoki worth noting deb boshlasangiz mumkin masalan. Ya'ni o'sha language functionlarni yaxshilab o'rganishingiz kerak fluency uchun. Endi fluencyni ba'zilar nazariya qilib o'rganishingiz keyinroq imitate qilib o'rganishni tavsiya qilaman. Imitate qilganingizda ham native speaker topasiz. O'sha native speaker siz qiziqadigan sohada gapirish kerak. Masalan, men o'zim Jordan Petersonga ko'proq qiziqaman, audiolariga, psychological o'sha berayotgan maslahatlari yoqqanligi uchun ham o'zim ham imitate qilaman, o'quvchilarga imitate qildiraman. Bu yordam beradi. Masalan, men o'zim oxirgi marta speaking 7.8 ga chiqqan paytda ishlaganim faqat fluency bilan pronunciation bo'ldi, imitation orqali, ya'ni shadowing orqali ishladim. Bunday steplari bor, bir nechta, o'sha steplarni to'g'ri qilsangiz, demak fluency ancha oshadi. Keyingisi, speakingda tiniq so'zlash, barcha grammatikadan demak foydalanish. Tiniq so'zlashni fluencyda aytdik. Barcha grammatikadan foydalanish. Barcha grammatikadan foydalanmaysiz. Grammatikaga aktiv bo'lishgacha vaqt ketadi. Xo'p, speaking bilan listening active skills hisoblanadi. Ikkalasi bir-biriga bog'liq. Reading bilan writing bir-biriga bog'liq bo'ladi, passive skills hisoblanadi. Ya'ni siz qancha eshitsangiz, shuncha speakingiz yaxshilanadi.
Ya'ni qancha o'sha grammatik strukturalar, kompleks grammarlarda yoki bo'lmasa har xil grammatik rangelarda ishlatayotgan narsalarda audiolar ishlatayotgan bo'lsangiz, keyin speakingizga ishlatasiz, bo'lmasa ishlolmaysiz. Faqat o'qish bilan speaking yaxshilab bo'lmaydi. Writing qilib speaking yaxshilab bo'lmaydi. Tushunarli, gapirish kerak va yordam beradigan narsa recording. Record qiling o'zingiz. Va shunchalik darajada bo'lsincha rekord qildingiz, masalan bitta set part 1 da 5 ta savol bor. O'sha 5 ta savolni siz har biriga 2 minutdan vaqt ajrating kamida va 10 minut rekord qiling. 10 minut rekord qilib bo'lganingizdan keyin eshiting o'zingiz javobingizni, qoniqyapsizmi yo'qmi? Yo'q bo'lsa yana davom ettiring. Davom ettiringki, qaysi levelgacha siz o'sha narsani o'zingizdan o'zi xato topa olmayapsiz. Keyin ustozga jo'nating uni, ustozdan so'rang feedback berishini. Feedback berganda siz ko'rmaydigan kamchiliklaringizni, xatolaringizni aytganda, keyin yana keyingi levelga chiqarishingiz mumkin. Ungacha bo'lgan joyingiz o'zingiz qilish kerak bo'lgan joyini o'zingiz qilishingiz shart. O'qituvchi siz uchun gapirib bermaydi baribir. Tushunarli? Recording tavsiya qilaman shunchalar. Keyingisi note qilmaslik to'g'rimi speakingda? Speaking note qilish kerak. Endi note qilib boshlanadi, to'liq gap yozgan tavsiya qilinmaydi. Nimaga? Note qilganda siz ikkita uchta so'zni masalan miyangizda ulaysizda, agar gap yozganingizda ko'zingizdan kiradi, og'zingizdan chiqib ketadi. Miya ishlamaydi umuman. Note qilganda-chi, note'da ikkita uchta so'zni birlashtirib gap tuzasiz. O'zingiz nimadir harakat qilasiz, speaking o'shanda shakllanadi. Bo'lmasa sal qiyinroq bo'ladi. Note qilib tayyorlanishni ham demak tavsiya qilaman. Self-study qilayotganda qaysi tartib, demak qiyindan osonga chiqish kerak, buni aytdim ma'lumotlarni. Keyin speaking qilayotganda berilgan savolga javob berayotganimda bu savolga javobni yodlamasdan o'zimga kelib gapirish. Birinchi boshda yodlashga to'g'ri keladi baribir ham. Ayniqsa siz faqat oldin grammatika o'qigan bo'lsangiz. Men o'zim shunaqa holat bo'lgan. Birinchi marta 5 olgan paytimda shunday bo'lgan. Javoblarni yodlab kirib 5 olganman birinchi martasida. Speaking Maximizer degan kitob bor. O'sha kitobdagi javoblarni yodlaganman. U paytda assistant app borligini ham bilmaganman men. Savollar chiqish kerakligini, tayyorlanish kerakligini bilmaganman. O'sha Maximizerdagi savollarga har xil javoblarni yodlashga majbur bo'lganman, chunki o'zimdan chiqqan. Grammatikani intermediate advanced levelgacha o'qib turib, keyin birdan speaking o'tganda speaking rivojlanmay qolgan bo'ladi-da. O'shaning uchun birinchi boshda baribir iloji yo'q, yodlaysiz. Keyin o'sha parallelni ishlashingiz kerak, fluency bilan pronunciation ishlashingiz kerak. Pronunciation ham orqaga tortadi, sizda fluency ham orqaga tortadi. O'sha ikkalasini demak ishlaysiz, languages yaxshi bo'lsa, keyin ikkalasi shakllanib, keyin to'liq hosil bo'ladi speaking. Bo'lmasa ozroq vaqt kerak bungacha. Ya'ni birdaniga bo'ladigan jarayon emas. Tezlikka ushlash uchun nima qilish kerak readingda? Xo'p, readingda demak tezligi savol turlarini bilmaganlikdan bo'layotgan bo'lsa, savol turlarini yaxshilab o'rganib chiqish kerak. Agar comprehensiondan tushunmasdan to'xtalib qolayotgan bo'lsangiz, comprehensionni tavsiya qilaman. Comprehension uchun o'sha demak kitob Gardenically eng zo'r kitob hozirgacha. Chunki boshqa kitoblar ham to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin Gardenically formati xuddi IELTS imtihoniga tushayotgan formatda-da. Tekstlari o'sha formatda. Shuning uchun ham yaxshiroq buni tavsiya bersa bo'ladi. Keyingi pre-IELTSdan boshlab yozgacha oral yetib bo'ladimi? Pre-IELTSdan boshlab. Pre-IELTSni sentyabrda boshlagan bo'lsangiz, 8 dan olsangiz bo'ladi. Pre-IELTS qachon boshlaganingizga bog'liq-da. To'g'ri, pre-IELTSdan keyin yetdim, lekin impossible demayman. Lekin bas ancha qiyin. Pre-IELTSga. Masalan, chunki qanday pre-IELTS o'qiyotganingizga bog'liq. Masalan, men o'zimda o'qitayotganimda pre-IELTS levelda listening bilan reading to'liq yopiladi, to'g'ri, mavzular tugaydi. Lekin masalan speaking part 3 o'tilmaydi pre-IELTS levelda. Writingdan task 1 o'tilmaydi, men o'tmayman. Task 1 ni part 3 ni interaction levelda qo'shaman. O'shani hisoblagan savol turlarini endi o'rganib bo'ldingiz hali ularni to'liq ishlashni o'rganmagangiz, pre-IELTSdan keyin listening readingni 8 ga chiqarish qiyin-da birdaniga. Interaction levelda ham o'qib topshirgani, lekin effekt bor. Yetib olgan o'quvchilar ko'p bizda EVERESTda o'zida ham, men o'zimda ham o'qib, nimaga interaction level tugadi, interactiondan keyin yetib olgan o'quvchilar bor. Bunda harakat qilsangiz bo'ladi. True false not given'da qanaqa yozsa bo'ladi? Not given bilan false. Not given'da ma'lumot o'sha narsa bilmaysiz, ma'lumot berilganligini, false'da o'sha ma'lumot contradict qiladi, qarama-qarshisini aytadi. Bu hozir katta mavzuda bu. Dars bo'ladi, 2 soatlik mavzu. Darsda misol uchun bitta dars tushuntiramiz. True false not given'da. No, readingdan masalan men o'zimga nima qilsa kitob bor, Preparation and Practice degan kitob. O'shandagi reading mashqlari ham yaxshi. Yashil kitob, yashil o'qib yozuvchi kitob bor. O'sha Preparation and Practice kitobdan bir ishlab ko'rishni tavsiya qilaman. True false not given, yes not given. O'shanda ham yaxshi ma'lumotlar berilgan. Vocabulary foydalimi comprehension yoki asar o'qishmi? Asar agar masalan genre degan narsa bor, genre bor misol uchun readingda. Academic readingda sizda badiiy asarning usulidagidek matnlar kelmaydi. To'g'ri, badiiy asar o'qish tushunishingiz oshishi mumkin, lekin uzoq muddat u. 1 yil 2 yil o'qib yurgan bo'lsangiz oshishi mumkin. Lekin lug'atda academic paperlar yozsangiz, readingdan chiqqan so'zni o'zini yodlang. Mana shu readingda masalan sanang, nechta so'z chiqyapti. Agar sizda 10 tadan ko'p so'z chiqyapti, comprehensioningiz hali bor. Ya'ni to'liq tushunmaysiz buni. Masalan 10 tadan 50 tagacha bo'layotgan bo'lsa, o'rtacha 50 tadan ko'p bo'ldimi, yaxshi emas comprehensioningiz. Tushundingizmi? O'sha so'zni chiqqanini yodlayverasiz birinchi boshda. Birinchida masalan 50 ta so'z chiqishi mumkin, 60 ta chiqishi mumkin. Keyingi safarda 10 ta kamayadi, 10 ta kamayadi, 10 ta kamayadi, sekin-sekin o'sha kamayib borib 5 tagacha tushadi. Bitta 2 tagacha ham tushadi. Faqat ungacha chiqqan so'zni yodlash eng yaxshi usul shu vocab uchun. Men o'zim shunday reading yaxshilaganman. Chiqadigan so'zni definition bilan yozasiz, gap tuzasiz iloji boricha,
Tushunasizmi nima bo'layotganligini? Note qilib ketaverasiz, daftarga yozib ketaverasiz. O'sha narsa yordam beradi reading yaxshilash uchun, ya'ni lug'at yaxshilash uchun. Vokabularlashni aytdik. Reading oshirish uchun nima qilish kerak? Keyin Dinora to'ycha multiple choice headings. Multiple choice listening degan. Heading headline heading bo'lsa kerak menimcha. Readingdagi headinglarni ishlash uchun qarang, o'zi skilllar bor-da. Readingda masalan savol turlari beriladi sizda. O'sha specific informationni anglash uchun. Masalan, completion type'dagilar. Ba'zi savol turlari bor sizda gist, ya'ni general meaning yozish uchun beriladi. Masalan, o'sha headinglar siz skim qilishingiz kerak-da, ya'ni o'sha matnning qaysidir qismini tezgina o'qib, umumiy ma'nosini tushunishingiz kerak. Ya'ni umumlashtira olishingiz kerak. Agar o'sha narsa umumlashtira olish qobiliyatingiz bo'lmasa, skimming shakllanmagan bo'lsa, qiyinroq bo'ladi. O'sha matching heading uchun ham zo'r activity berilgan, preparation practice degan kitobda, uni tashlab qo'yamiz, share qilamiz albatta. O'sha kitobdan ishlab ko'ring, detail bilan main ideani farqiga borish uchun berilgan maqsadlar. O'shani ajratib olganingizda detail bilan main ideani farqini keyin headinglarni yaxshi topish boshlaysiz. Xo'p, javob olishni boshqa javobni topib qo'yaman. Demak, bu tahlil qilmaganingizdan bo'ladi. Javobni topdingiz, bu ekan deb ketgansiz katta ehtimolga ishlagan testlaringizda. Unday emas. Javob topdingiz, isbot qiling keyin. Xato qilganingizda bu bunga teng bo'lgani uchun, bu bunga teng bo'lgani uchun. Va reading ishlayotganingizda ham o'zingizga o'zingiz isbotlang. Masalan, men bu bunga teng bo'lgani uchun javob olyapman. Isbotingiz yo'qmi? Tavakkal qo'ymang javobni. Tushunarli qana bo'layotganligini. Ya'ni tahlilni yaxshilash kerak, tahlil qilishni oshirish kerak reading yaxshilash uchun hozir. Xo'p, 5.5 yana bo'layotgan o'quvchi yetib olish uchun daily schedule. Demak, endi 5.6 da bo'layotgan bo'lsa, muammo masalan listeningda comprehensionda biz ozroq ko'proq ketadi. Schedule uchun masalan kamida 2 skill aylanish kerak. Vazifalar aylanib ketish kerak. 15 kundan bir oy kamida vaqt ketadi. Lekin masalan test taking skill bo'layotgan bo'lsa, aytdim, bir haftada ham yaxshi bo'lishi mumkin. 5.6 dan 7 ga chiqasa bo'ladi. Agar savol turlari bilan qanday ishlashni bilmayotganing bo'lsa. Readingchi, 5.5 natijasida reading. Hammasi 5.5 bo'lgan, faqat writing 6 bo'lgan. Overall 5.5 natijasida reading nechida va 9 ga qanaqa chiqardingiz degan joy. Xo'p, reading 1 dan 9 ga chiqmagan menda. 5.5 bo'lgan birinchi, keyingisida 7.5 ga chiqarganman. Lekin 7.5 chiqargan paytimda baribir ham tushunmagan joylarim ko'p bo'lardi. Reading 7.5 chiqqan paytda. Hop, 7.5 chiqqandan keyin keyword strategy o'sha tahlil qilishga o'tganman. Uni 7.5 gacha uzman. 6.5 gacha ham strategiyani kuchida u. Nariyog'i endi comprehension, endi tushunishingiz yaxshilash kerak. Baribir tushunmasa javob topa olmaysiz. Strategiyasi qanchalik kuchli bo'lsa ham. Va o'sha tahlil qilganman birinchi navbatda readinglarning hammasini. Keyword strategydan foydalanganman. Keyword table'da yana ham yaxshi bergan kitob IELTS Journal Reading 7+ degan kitob bor. O'sha men hozirga qanday ko'rsatib bergan bo'lsam, men bu yerda ma'lumotlarni topdim-ku. Men bu yerda keywords and questions, can similar words in the text deb aytdik-ku, to'g'rimi? Xuddi o'shanday formatda bergan. Kitobni to'liq ishlab chiqqanimdan keyin birinchidan o'sha tushunganman, sensiz his qilganman va sinonimlar muhimligini tushunib, ELS degan kitobni yodlash boshlaganman. ELS yodlab chiqqaman o'zim. To'liq bo'lmagan, oxirigacha bo'lgan, intermediate bilan upper intermediate'larni yodlaganman, men o'zim yodlaganimda. Lekin ancha oshirishga yordam, 8 gacha chiqarishga yordam bergan ELS. ELS'da 8 ga chiqarib olganimdan keyin strategiyam bo'ldi, comprehension yaxshi bo'ldi. Endi it's a matter of time, 9 ga chiqishga vaqt kerak. Ya'ni yana ham ustunda ishlashim kerak. Bu uchun men yangiliklarni o'qiyman. News articles o'qiyman. Yangiliklarda artikel o'qiyman va science-ga taalluq bo'lgan artikellarni deyarli har kuni o'qiyman. Kanalga ham tashlab boraman, o'zim kanalimga ham. Ya'ni kunlik o'zingizni immerse qilsangiz degani ya'ni ichida bo'lsangiz, har doim sizning ichida momo bo'yda keyin misol uchun har qanday passage kelganda ham tushunasiz. O'sha narsani tavsiya qilaman. Ya'ni readingni habit qilish kerak. Har kuni o'qish kerak. Endi writing o'tamiz, writing qismiga. Writing eng ko'p qo'llanadigan grammatika haqida ma'lumot bering. Eng ko'p qo'llanadigan grammatika yo'q. Hammani o'zini favorite vocabulary bo'ladi, hammani favorite grammar bo'ladi. O'shani har doim ishlatadi deyarli. Endi siz masalan eng ko'p degan ma'noda o'sha ishlatganda examinerlarga yaxshiroq bo'ladigan desangiz, bor, bularda listi bor. Kitob Band 9 Grammar Secrets deb yozilgan, lekin Band 9 emas, ichidagi ma'lumotlar, uni ko'pchilik misol uchun tanqid ham qiladi bu kitobni. Lekin o'sha Band 9 Grammar Secrets degan kitobda grammatik aspektlarni bergan. Masalan, sizda modal verblardan to'g'ri foydalanish, conditionallardan to'g'ri foydalanish, jamsana bo'layotganligini. Tentative language'dan foydalanish, tentative language may, might, could, impersonal style'dan foydalanish. Impersonal degani masalan uchun I, we, you, they demasdan gaplarni tuzish bunday olganda 10 ta mavzu qilib bergan. O'shandagi 10 ta grammatikani strong o'rganib oling, o'shani qayta ishlashga harakat qiling. O'sha demak grammatikangizda yordam beradi, anchagina men o'zimga ham yordam bergan. Keyingi tasvirni men ko'pincha bar chart uchun aytdim. Bar chart deb ajratmayman men. Bar chart, pie chart deb emas, comparative trend based. Va bular aralashib tushadi. Ba'zida comparative tushadi, ba'zida trend based tushadi. Lekin kamdan kam tushadigani map bilan process. Bular demak nisbatan kamroq tushadi. Bunga sabab endi masalan test analytical skill'lar odatda tekshiriladi tasvirda. Map bilan process analytical skills yo'q deyiladi. Shakllar nima qilish kerak emas, ya'ni tekshirilmaydi. Unda asosan descriptive skill'lar bo'ladi. Describe qilish kerak ko'proq processda yoki bo'lmasa o'sha change'da. Menimcha shuning uchun. Demak, writing oshirish uchun eng muhim usullar. Writing oshirish uchun, demak, writing ham biz kompleksda
Grammar kerak, strong grammar kerak, kamida intermediate levelda. Vocabulary ham xuddi shunday, intermediate levelda kerak va collocationlarni yaxshi bilish kerak. Higher level vocabulary foydalanish, misol uchun o'qiganda tushunmaydigan so'zlardan foydalanish balingizni tushunishga yordam beradi faqat, oshirmaydi. Keyingisi analytical skills unda ham kerak bo'ladi, ta'sisda. Thinking da bunday, writing is thinking. O'ylash yaxshi bo'lish kerak, fikrlash yaxshi bo'lish kerak. Fikrlash yaxshi bo'lish uchun har xil ma'lumotlar olish kerak. Zo'r yo'li yangiliklarni ko'rish, yangiliklarni o'qish yoki bo'lsa. Chunki har xil ma'lumotlar kelyapti-ku sizda. O'sha har xil vaziyatda nisbatan prompt bering. Miyangizda hosil bo'ladi reaction. Javob bera olish hosil bo'ladi. Ideya so'raganlarga ham o'shani maslahat beraman. Yangiliklarni ko'rish kerak, yangiliklarni o'qish kerak, eshitish kerak. O'sha yangiliklar siz dunyoqarashingizni kengaytiradi. Dunyoqarash kengaygandan writing yozish anchagina yaxshilanadi. Xo'p, writing bo'yicha yaxshi narsa yozishni uchun qanday strategiya yo'nalish bor? Yaxshi narsa yozish uchun nimalar qilish kerak? Siz nima qilgansiz? Demak, writing o'sha grammatikam yaxshi bo'lgan o'zi birinchi boshdan imtihon topshirgandan boshlab 6 dan boshlangan. Faqat u paytda menda essay type'larni ham deyarli bilmadim, chunki birinchi marta o'sha EVERESTga kelishimdan oldin tayyorlangan paytimda essay yodlab tayyorlangan. Yodlatishga to'g'ri kelgan. Essaylarni ham yodlatishgan. Hozir ham ba'zida qo'llayman bu usulda o'quvchilarga nisbatan, ayrim o'quvchilarga nisbatan, misol uchun juda ham tez topshirishga imtihon writing skill hali shakllanmagan. Ba'zi o'quvchilar esa yodlataman ham yozim ham. Lekin keyin o'sha savol turlarini yaxshilab o'rganganman. O'sha EVERESTda kelib tanlagan writingda o'zi yo'nalish trayektoriya o'zgargan. Savol turlarini yaxshilab o'rganish kerak. Endi question type'lar, endi type gazash so'zidan o'tib savolga javob berishingiz kerak. Ya'ni marking criteria'ni yaxshi bilish kerak. Savolga javob berishning marking criteria. Task 2 bo'layotgan bo'lsa, task response nima? Cohesion nima? Grammatical range and accuracy nima tekshiriladi? Vocabulary lexical resource nima tekshiriladi? Yaxshilab o'rganganingizdan keyin o'shani apply qilsangiz, o'rganganingizdan keyin writing sekinlashib qoladi. Men o'zim shunday bo'lgan. Bitta davrda shunday bo'lgan. Writingni polni marking criteria o'rgangandan keyin writing yoza bilsam ulgurmaganman. Umuman task 1 masalan yarim soat, 1 soat vaqt ketgan. Chunki o'sha marking criteriaga moslashtiraman deganman-da. Hozir ham o'zim ba'zida qiyinroq vaqtga ulgurish qiyin bo'lib qoladi menda. O'sha demak marking criteria'ni birinchi o'rganasiz. Bundan o'rganda learning 4 ta fazasidan bittasi bo'ladi. 4 ta faza qanday? Birinchisi you don't know. What you don't know da, ya'ni o'zingiz nimani bilmasligingizni bilmaysiz. Birinchi bosqich. Va o'sha narsani sizga ustoz o'rgatadi. Siz nima narsani bilmasligingizni feedback olishingizdan masalan. O'sha narsani bilmasligingizni bildirasiz. Marking criteria shuni ko'rsatadi sizga. Bilmaydigan narsangizni bilasiz birinchi. Keyinchisi you know what you don't know bo'ladi. Ya'ni siz bildingiz endi nimani bilmasligingizni. Tushunasizmi? You demak don't know. Keyingi bosqich qanday bo'ladi? Bu birinchi bosqich, bu ikkinchisi. Uchinchi bosqichda hop, you know what to do. Demak, nima qilish kerakligini bildingiz, o'rgandingiz, nazariyasi. Lekin apply qila olmaysiz hali, ishlata olmaysiz. Va mana shu bosqich bizda longer bo'ladi odatda. Tushunasizmi? Marking criteria'ni o'rganasiz, bilmasligingizni bilasiz. Keyin nimani bilmasligingizni o'rganganingizdan keyin o'rganasiz uni nazariyasini. U longer period bo'ladi. Keyin you can demak use what you know bo'ladi. Bu endi mashq bilan bo'ladi. Ya'ni practice bilan bo'ladi. Tushunarli? Mocklarga kirish tavsiya qilaman shuning uchun o'quvchilarga. Ma'lumotlar o'rganadi, marking criteria and writingda graduation levelda yana boshdan o'rgataman. Aytaman, mockga kirish boshlaydilar, o'sha o'rgangan narsalarni birdaniga apply qilinglar. Birdaniga ishlashga harakat qilsangiz, qisqa kichkina ma'lumotlarni. Ya'ni mana bunga o'tasiz, mana boshdan bu bosqichga o'tayotgan paytingiz. Keyin yaxshilanadi. Writingda ham xuddi shunday. Birinchi bilmaydigan narsa marking criteria o'rgatadi. Bilib olganingizdan keyin uni ishlashga harakat qilasiz. Uzoqroq vaqt ketadi. Keyin o'sha ishlatishda skill qo'llaganingizdan keyin qayta mashq qilganingizdan keyin shakllanadi, yaxshilanadi u. Hop, listening writing skilllar rivojlanish uchun eng samarali aktivitelar. Hop, ikkita skill o'rgangan listening uchun. Menda listeningda birinchi savol turlari o'sha o'rganib chiqqandan keyin comprehensionda dictation qilib o'rganganman. Dictation qilganimda faqat yozish emas, aytdim. O'sha tushunishga harakat qilganman, so'zlar har birida va qanday ishlataman o'zim. Ya'ni active listening qilganman-da, so'zlarni yodlab hammasini. Writing skilllarni shakllantirish uchun har kun masalan siz writing qismlariga boramiz, planning stage bor. To'g'rimi? Plan qilishingiz kerak edi. Plan qilganingizdan keyin, misol uchun interaction yozish bor, keyin body part paragraph yozish bor, keyin conclusion yozish bor. Qismlarga bo'lib oling. Misol uchun bir 10 ta essay oling savolni. Birinchi 10 ta essayga bo'lib faqat plan qilib chiqing. Plan qiling, endi outline qilib chiqing. Keyin o'sha 10 ta essayga interaction yozib chiqing. Tushunasiz? Keyin body paragraph qanday shakllantirishni o'rganaylik, marking criteria'dan foydalanib. Body paragraph yozing o'shalar bo'yicha. Keyin conclusion yozing. Keyin full essay yozishga o'tsangiz bo'ladi. Bo'lmasa faqat interaction body one conclusion bo'lgan paytda tushunib his qila olmay qolish mumkin, nima bo'layotganligini. Keyin qayta qilganingizda o'sha narsani yaxshiroq bo'ladi, effektivroq bo'ladi. Tasklarni shunday o'rgatamiz. Ya'ni faqat interaction yozish, keyin overview yozishni o'rganamiz, keyin body paragraph yozishni o'rganamiz. O'sha yaxshi effekt beradi, o'rganishga osonroq.
Essay yozganda idea kelish uchun nimani yaxshi, demak, ideyani aytdim, yangiliklarni ko'proq ko'rish kerak va o'sha sizda masalan o'z mavzular bor. 10 ta asosiy mavzu bor-da. Work, education, health. O'sha writing ham, speaking ham cho'ragan topiklar bunday olganda. O'sha topiklarga taalluq bo'lgan maqolalarni o'qing. Masalan, work haqida artikel o'qiganingizda unda advantage ham ketadi, disadvantage ham ketadi, cause ham ketadi, solution ham ketadi. To'liq katta maydondan sizga o'zingiz kerakli narsa olasiz. Advantage kerak, advantage olasiz. Cause'lar kelayotsa, cause olasiz. Solution kelayotsa, solution olasiz. Tushunarli qarab o'tgan. Ya'ni o'sha topiklarga taalluq bo'lgan maqolalarni o'qish, keyin masalan ideyani yana kitoblari ham bor. Masalan, Liz Ideas bor. Keyin maximizer speaking yodlab tayyorlanganman dedim-ku. O'shani part 3si bor. Part 3sida 100 ta topikka ideyalar bergan. Advantage, disadvantage ko'rinishda, for and against, ya'ni agree disagree bo'yicha bergan. Cause and solution ko'rinishda bergan. O'sha ideyalardan ham o'rganib turib, o'shalarni extend qilib o'rgansangiz ham ideyangiz yaxshilanadi. Bu yerda ba'zi savollar qoldi. Ham takrorlanganini aytmadim. Yo'q, yana kimdadir agar savoli bo'lsa, qolib ketgan bo'lsa so'rash mumkin. Endi qarang, hozir levellarga bo'laman men. Doskaga yozaman. Qaysi levelda qanday o'sha ham comprehension uchun, ya'ni tushunishni oshirish uchun, ham test uchun qanaqa kitoblardan foydalansa bo'ladi. Kitoblarni ro'yxatini beraman, men o'zim o'quvchilarda ishlatadigan va tavsiya qiladigan. Xo'p, birinchi listening yozaylik. Listeningda agar siz o'sha 5.5 levelda turgan bo'lsangiz, o'shandan 1 ball, 1.5 ball tepaga chiqish uchun riskli bo'lgan narsa. Xo'p, yaxshi kitoblarni bu leveldagi bolalar masalan to'liq tushunmaydi baribir ham o'qituvchining yordami bilan javoblar topa oladi. Xo'p, kitoblar demak, agar sizda comprehension bilan bo'layotgan bo'lsa, muammo, target listening degan kitob bor. Ikkalasiga ham ishlaveradi, ham comprehension ham test uchun. Target listening. Intermediate leveldagi kitob bu. Buni ikkita kitob bor. Birinchisi test kitob bor. Ikkinchisi dictations. Ya'ni o'sha testlarning dictationlari bor. Testni ishlaysiz, keyin dictation qilasiz. Ham test skills ham comprehension shakllanadi. Chole, target listening bilan birga yana qilsa bo'ladi. O'sha leveldagi, ya'ni expanding tactics bor, lekin osonroq. Expanding tactics degan kitob bor. Bu easier. Yana bittasi listening strategies bor. Bu reaction dedi, yaxshilaydi. Test taking skilllar uchun, comprehension uchun emas bu. Listening strategies harder bo'ladi, bu qiyinroq bo'ladi, sal tepadagilardan ko'ra. Test taking skilllar uchun. Demak 5 ham oldi. Endi 6 dan boshlab 6 ham levelda bo'layotgan bo'lsa, siz 6 lik ball topayotgan bo'lsangiz, section 1larda baribir xato qilyapsiz-da. 7 ga chiqa olmayotgan sabab siz section 1da o'tkazib qo'yayotganingiz, spesifik detaillarni eshitmayotganingiz bo'lishi mumkin. Xo'p, section based qilib ishlashni tavsiya qilaman. 6 levelda bo'layotgan bo'lsa, bolalarga so'zing Cambridge yozib beraman. 7 dan boshlab 11 gacha, 11 gacha. Birinchi section o'sha yoki part 1, section 1 larni ishlab chiqadi to'liq, plus analysis, ya'ni tahlillar bilan. Chore, bunda kamida 4 ta bo'lishi kerak har darsda. Ya'ni har shug'ullangan paytingizda va 7 dan 11 gacha faqat section 1lar. 7 section 1lari keyin nima emasda, 7 section 2lari bo'lib ketgansiz kerak. Faqat section 1 ishlaysiz, section 1ni o'rganda yaxshi master bo'lsangiz tahlillar bilan. Keyin demak, o'sha 4 section 1 bo'lganda odatda section 4 osonroq bo'ladi. Completion savol turlari bo'lgani uchun plus analysis va keyin section 4 ga o'tishni tavsiya qilaman. Keyin 4 section 4 bo'lgandan keyin section 2 ikkilar qilasiz, ikki section 2lar ishlaysiz, keyin section demak 3 oxirida. Section 3 larni oxirida ishlaygan tavsiya qilaman, chunki o'sha bu yoqlarda muammo ham, section 1 da muammo yo'q, section 2 da muammo yo'q, 4 da muammo yo'q, endi section 3 ga ishlasangiz bo'ladi. Chole, o'sha 6 ham levelga chiqa olmaydi. 7+ bo'lgandan keyin masalan siz Cambridge ishlamasdan 7+ bo'lgan bo'lsangiz, masalan 7+ degani bo'ldi. Section 1 dan 2 dan deyarli muammo xato qilmayapti degani. Keyingi qismga o'tkazmaydi. 2 bilan ishlashi mumkin. Birdan keyin section 2 bilan section 3 bilan ishlash mumkin. Chole, endi bu levelda demak, oshirish uchun 6 hamda dialogues and lectures degan fayl bor, papka bor, 100 nechtadan audio. Bular xuddi section 1dagi audiolar qanday bo'lsa o'shanday, section 4dagi audiolar qanday bo'lsa o'shanday audiolar to'plami, faqat test yo'q uni. Endi bundagina siz listening formatini yaxshilab tushunasiz, comprehension uchun bu. Chunki men buni bizda test bo'layotgan bo'lsa, bular comprehension. Yaqin orada buni tayyor bo'ladi fayli, tekstlar bilan tayyorlab chiqamiz. Buni ham demak hammaga tarqatamiz keyin, e'lon qilamiz. Dialogue lectures, agar buni ham osonroq bo'layotgan bo'lsa, BBC inquiry bilan ishlasangiz bo'ladi. Va bunda ham BBC inquiry ishlatgan paytingizda bu inquiry series 4 ta qism bo'ladi. Bitta savolga javob beradi.
Format IELTS bilan bir xil. Ya'ni IELTS uchun part 3 savol beradi, javob beradi-ku. O'sha formatda ham idea olasiz writing speaking uchun, ham listening yaxshilaysiz. Va tayyorlanayotgan paytda faqat bitta skill emas, ikkita skillni involve qilish kerak. Men o'zim o'qiyotgan paytda listening qilayotgan bo'lsam, map ishlayapman. O'sha mapdagi language task-onda ishlataman keyin. Tushunasiz, qarab oling. Process skill ishlataman. Ya'ni ikkita skillni involve qilish kerak edi kamida. Masalan, BBC inquiry bilan ishlagan paytimda men o'zim listening, o'sha aniq listening uchun ishlayapman o'zim buni, comprehension oshirish uchun, dictation qilib, ya'ni tushunish harakat qilyapman. Writing uchun idea olyapman, speaking uchun ham idea olyapman, yana tushunyapman, spoken language o'rganyapman uni. Uchta skillni involve qiladi-da. Faqat bu ishlash qiyinroq, audiolar tezroq bo'ladi odatda. Va har xil aksentda bo'lishi mumkin. Bu yaxshi. Siz misol uchun audioni BBC inquiry eshitganingizdan keyin listening test o'tsangiz, listening test ertakda sekin bo'lib qoladi, osongina bo'lib qoladi. Bu faqat higher level bo'ladi. Tushunarli? Bu listening uchun. Ana endi reading uchun bo'layotgan bo'lsa, hop 5 masalan 5,5 level bo'lib turgan bo'lsangiz siz, Garden Weekly'dan comprehension uchun yozaman birinchi. Garden Weekly'ni agar elementary'sini ishlamagan bo'lsangiz, elementary level bilan plus intermediate levelni ikkalasidan 1 or 2 passageda, 2 passages bo'lsa yaxshiroq. Yoki 1 passage. Passages, misol uchun per lesson ishlasangiz, ishlaganda qanday? Bunda demak mashqlari bor, language ga taalluq bo'lgan. Nounni verbga aylantiradigan, word formation uchun mashqlar bergan, grammatika uchun mashqlar bergan, pronunciationga mashqlar bor ayrim joylarda. Mashqni ishlaysiz, ichidan chiqqan hamma so'zni yodlaysiz va definition yoki sinonim bilan ayta oladigan bo'lish kerak o'sha so'zlar. Intermediate levelda. Va mana shunda masalan 10 tacha ishlang birinchi. 10 tacha ishlagandan keyin comprehension level yaxshilangandan keyin testga o'tsizlar. Test o'tganda 5,5 leveldan keyin ko'tarilayotganda test uchun o'sha Reading 7 Plus kursingiz bo'ladi. Strategiya o'rgatadi bunda. 7 Plus, Reading 7 Plus o'sha IELTS Journal. IELTS Journal. Bunda demak o'zi taxminan 180 ta bet bor, 180 pages. 30 pages per lesson qilsangiz 15 kunda tugadi. Ya'ni ikkitadan har kunda o'tgan bo'lsa, 30 betdan bo'layotgan bo'lsa, har darsda 6 darsda bo'ladi bu 180 tasi. 15 kunda tugatasiz. 15 kun bo'lishasiz, 15 kun bo'lishadingiz. O'sh, masalan, agar aytilganini qilsangiz, hammasini chiqqan so'zlarni yodlasangiz, bu yoqda language oshirdingiz, bu yoqda test taking skilllarni ham o'rgatadi, sinonimlar bilan qanday ishlash kerak, nimalarni o'rgatadi, oshish bo'ladi. Ya'ni 5-6 yarim chiqsa bo'ladi. Endi readingdan o'sha 6 yarim leveldan nariroq ko'tarilayotgan paytda. Endi hammaning har xil path bor. Misol uchun bu menda ish bergan, yoki o'quvchilarimda ish bergan usullar o'zyapmiz bu yerda. O'sha shuncha paytgacha hozir experience 2018 dan boshlab pashti experience-da bo'lgan, sinalgan, ish bergan narsalar o'tyapman. Bu hammaga ish beradi degani emas. Masalan, sizda o'zingiz boshqa vaziyat bo'lishi mumkin. Misol uchun o'shanda o'quvchilarga almashtiraman vazifalarni. O'quvchilarga alohida vazifa beradi. Listening uchun alohida, reading uchun alohida, katta levelda, graduation leveldagi bolalar alohida ishlaydi hammasi. Chunki misol uchun ayrimlar listeningga 6,5lik, ayrimlarga 5,5lik ikkalasi uchun bir xil test berish xato. Xato deb bilaman. Shuning uchun ham alohida vazifa bergan to'g'ri deb bilaman. Reading 6,5 levelda xuddi shunday Garden Weekly faqat weeklyni intermediate advanced boshlaysiz. O'zicha intermediate bilan advancedagi matn bir xil, faqat advanced leveldagi so'zlar qiyinroq bo'ladi. Advanced leveldagi so'zlarni tushunsangiz, passage 3 lar keyin muammo bo'lmaslik boshlaydi. Passage degan odamlar to'g'ri. Bundan 10 ta grammatika artikel ishlaganingizdan keyin, demak, agar Reading 7 Plus qilgan bo'lsangiz, Reading 7 Plus yana qilsangiz bo'ladi. Agar qilmagan o'quvchi bo'lsa, oldin, chale. Hop, test taking skill uchun yoki bo'lmasa preparation and practice. Preparation and practice degan kitob sizga o'sha practice degan kitob sizga mana test taking skill o'rgatadi. Savol turlari bo'yicha alohida bergan. Birinchidan short answer questions, multiple choice alohida bergan, true false alohida bergan. Bunda 12 ta dars bor, alohida testlar ham bor, demak. Bular mana shular demak. O'sha 7 gacha chiqasiz 6,5 keyin o'shalarni ishlab, ya'ni king levelga o'tasiz bo'ladi. Xo'p, endi speakingda approach. Agar sizda umuman gapira olmayotgan bo'lsangiz birinchi navbatda, agar umuman gapira olmayotgan bo'lsangiz, o'sha sample'larni, modullarni ko'rib, o'shalarga tahlil qilish kerak, note qiling, javoblarni o'rganingda, keyin o'zingizdan o'sha versiyangizni yasang. Masalan, o'sha savoldagi javobda u my uncle deb bergan bo'lsangiz, my brother deyishingiz mumkin. O'zingizga moslashtiring javoblarni. O'zingizga moslashtirib keyin rekord qiling, mashq qiling, o'sha recording yordam beradi boshda, keyin yodlashga ham to'g'ri kelishi mumkin boshda. Keyin masalan, agar 5,5dan keyin 6,5ga chiqib qolgan bo'lsangiz, endi hozir bu yoqda men umumiy gapiryapman. Nimadan sabab? Grammatikaga sabab 5,5 bo'layotgan bo'lsa, bir grammatikaga tushirish kerak oldin. Vocab tufayli bo'lsa, vocab tushirish kerak oldin. Cho'la qana bo'layotganligini. Endi umumiy speaking gapirayotgan paytdagisini aytayman. Agar 6,5 level chiqib qolgan bo'lsangiz, part 1lar, speaking part 1larda o'ziga birinchi ishlang, keyin part 2lar, keyin part 3lar. Part by part qilib ishlagan yordam beradi. Uchta partdan ko'ra
Chunki part 1 stilni tushuna olasiz. Keyin masalan o'sha language ga bog'liq bo'lib qoladigan javoblar. Marking criteria borku, writing ham, speaking ham. Masalan fluency and coherence bor, bizda relevance tekshiriladi speakingda. Keyin pronunciation alohida, lexical resource alohida, grammatical range and accuracy alohida. Mana shu to'rtalasi bo'yicha marking criteria unga ham o'rganib, o'shalar bo'yicha ishlagan yaxshiroq. Endi masalan writing bilan speakingda baribir ham feedback bilan ishlash kerak. O'sha o'zgarish qanday bo'layotganiga qarab bo'ladi u. O'qituvchi bilan maslahat qilishingizni tavsiya qilaman. Ustozga qanday vaziyatni tushuntiring. Sizga maslahat beradi, nima qilish kerakligini. Lekin listening bilan readingda odatda mana shu narsa bo'ladi. Va listening readingda alohida vazifa, individual home task bo'ladi. Writing bilan speaking hamma uchun bir xil bo'ladi. Tushunali? Bu ko'rasiz, o'zi buni list ko'p. Masalan, men pastgacha oxirigacha olib borgan nimalarim bor, o'zbekcha sig'maydi ham. Ya'ni ma'lumotlarni yana kerak bo'lsa, share qilib qo'yaman, qaysi yo'lda, qaysi kitobdan ishlashni men tavsiya qilaman degan ro'yxati, listi. Mock teamga beramiz, o'sha prezentatsiyaga qo'shib qo'yamiz yoki bo'lmasa qolib ketsa ham eslasanglar, o'sha listni berish kerak edi deb so'rasanglar, nasib qilsa, uni ham nimaga share qilamiz. Ben 9 Grammar Secrets degan kitob. Buni ishlatganda lekin nima qilasiz? Kitobda 10 ta mavzu berilgan. 10 lessons. 10 tasida 10 modules bor. 40 modules bor. Har biri 4 ta qism borda. O'sha modullarni o'rganasiz, analyze qilasiz, essayni. O'zida berilgan modul essay analyze qilasizda, xuddi shunga keyin imitate qilasiz. Imitate degani mana shu yoqdagi essay qanaqa grammatikada yozilgan bo'lsa, o'shani keyin yozayotgan essayni o'sha grammatikaga yozishga harakat qilasiz. Grammatikani aktiv qilish. O'zi aslida birinchi grammatika o'ylab writing yozilmaydi, idea o'ylab keyin o'sha grammatikaga moslanadi. Bu kitob shunchaki grammarda aktiv bo'lish uchun-da, ya'ni biladigan grammatikangizni ishlatishni o'rganasiz. Masalan, men bunda birinchi gapida present continuousdan foydalanyapman, siz ham essayda present continuousdan foydalanasiz. Keyin modal verbdan foydalanganmiz, siz ham modal verbdan foydalanasiz. Ifli gapdan foydalanganmiz, siz ham ifli gapdan foydalanasiz. Bunday olganda sizni push qiladi, o'sha narsani ishlatishga harakat qildirib turadi. Hammaga rahmat, qolganlar uchun, qolganlar yana savol bo'lsa, javob berishga harakat qilamiz. Tugadi. Rahmat.